turmush o'rtog'ingizni qulog'ini tishlaganliginiz haqida ham ma'lumotlar tarqalgan qasam ichmaymiz bizni gapimiz qasam chunki biz erkakmiz faqat abdurar muxtor ali emasku haqiqatni olib qaraganda ham sindizmi bo'ldimi siz ketdingizmi chopildingizmi hamma joydan yo'q o'zingizni o'zingiz chopdingizmi rahbar tayinlanganda to'satdan meni aytib siz bu kishiga o'rinbosar bo'lasiz deyishgan o'sha to'ng'iz tabiat odam meni qamaldi deb post qo'yib qo'yibdi hozir bir kishi yozdi manga onasidan ham so'kdi hattoki domlani aytganini qilib turavering siz qilganini zotan hali qilolmaysiz it akillar karvon o'tadimikan yoki u asoslimidi qo'yayotgan ayblari o'sha şey sherali degan insonni tanilish tanilish nima uchun kerak manga nima uchun kerak hamma qarsak chaladi lekin nima bo'ladi oxir oxir oqibat otilganlar sotilmadi sotilganlar otilmadi haqni aytib chiqish kerak hey insonlar gapiringlar o'zingchi desa endi meni qo'yinglar bola chaqam bor degan sizning otangiz xo'rozboz <laughs> bo'lganmilar <laughs> yoki bu oddiy mish mishmi javob uchun oldin rahmat <laughs> ishchanib janoblari gapni aylantirmang erkak bo'ling ilmingiz yetadimi tibbiy soha bo'yicha e'tiborsizlik sindromi bilan kasallangan bu bola dadalari butun millatni ustozi hurmat qilamiz aloviddin mansur rahimahulloh savolga so, javob bering nechta işte, xotiringiz bor nechta işte, odam qamatgansiz qilichi bilan urushmagan jangga tili bilan aralashyaptida bu cho'loq abror bo'lishga tayyormisiz nega sherali komilovga javob bermadingiz o'zi asli jakuy nomi ana uni kimnidir qo'lidagi latta aytaveraman evet, chunki isboti bor ariza yozganimdan keyin ana san ishdan ketding ko'rdingmi xor bo'lding deydi o'qishni yaxshi bilmaydigan ya, abduvosid shu savolni ber eshak domlangga agar bermasangiz shu savolni qo'rqoq bo'lgan bo'lasiz men uchun debdi agar bitta abror muxtor ali xalqni uxlatib qo'yayotgan bo'lsa san nimaga uyg'otolmayapsan olib kel dаvay abror aka endi o'tirib cho'tkad syomka qilib man gaplashaman desa olib kelaveringmi любойni olib keling ekart mohir ustalar tanlovi shiori bilan tanilgan ekar kompaniyasi zamonaviy dekorativ qoplamalar original ranglardagi lak bo'yoq materiallari eshik romlar va binolarning fasadlarini pardozlash ishlarida zarur bo'lgan a'lo sifatli yevropa xom ashyolaridan tayyorlangan barcha materiallarni butun respublikamiz va qo'shni davlatlarga muqobil narxlarda taqdim etadi decard kompaniyasi aynan sizning xonadoningiz dizayniga mos mahsulotlarni tanlab berib uni to'g'ri qo'llash borasida ham qimmatli tavsiyalarni ayamaydi ekraningiz ostidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling deard mohir ustalar tanlov assalomu alaykum chutk tv kanali kuzauvchilai barhanglar bilan g'oyibona ko'rishib turganimizdan juda judayam xursandmiz qilayotgan ishimiz va qiladigan ishlarimizni xayrini allohdan so'rab qolamiz bugun yana mehmon tanladik albatta bugungi mehmonimiz bu kanalga ham begona bo'lmagan bir necha bor intervyu berganlar va albatta bejiz bu safar ham taklif qilganimiz yo'q anchagina tanqidlarimiz e'tirozlarimiz sizu bizniki yig'ilib qolganligi uchun mehmonimiz abror muhtarali marhamat sizni va bizni kuzatuvchilar bilan ko'rishib olishingiz mumkin assalomu alaykum v rahmatulloh bizni yana taklif qilganingiz uchun tashakkur inoyo suhbatimiz foydali hammaga manfaatli bo'lsin ho'p abull aka judayam ko'p kommentariyada kelgan savollarni umumlashtirgan holatda va albatta biz suratga olayotgan joy ham yangi joy bo'lganligi uchun boshidayoq o'sha kommentariyadagi ko'p so'ralgan narsani iltimos qilaman balki bu sizga bo'lgan imtihondir qaysidir ma'noda yoki bo'lmasam bilmadim nima uchun mana shu ko'rsatuvimiz mana shu suhbatimiz boshidanoq so'ralgan narsa ko'p bitta tilovat qilib bersinlar deyishgan maqul أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم sog' bo'ling ho'p biz bejizga taklif qilmaganmiz tomosha qilayotganlar va albatta bizga qadar yoritayotganlar ham u darajada kuch berishmadi yo keng yoritisha olmadi chunki men kuzatishim bo'yicha o'sha boshqa kanallardan balki sizni kanalingizdir kuzatganimda ellik besh ming oltmish mingta odam ko'rdi bu, bu darajada kengmasligi uchun taklif qildim ya'ni shu darajada sizga qiziqishadi shu darajada siz qilayotgan ishlaringizga qiziqishar ekanki hattoki turmush o'rtog'ingizni qulog'ini tishlaganlingiz haqida ham ma'lumotlar tarqagan shu so'zlar shu gap so'zlar tarqashi va mutloq shaxsiyatingizgacha kiritishlikka yani nima sabab bo'ldi siz kiritdingiz deb ayt olaman chunki siz himoya qila olmadingiz bu narsani chiqib ketdi bu narsa hmm. agar siz sayohat qilishni yaxshi ko'rsangiz va ta'tilingizni o'zingiz rejalashtirmoqchi bo'lsangiz aviasals xizmatidan foydalaning aviasals yordamida siz dunyoning istalgan nuqtasiga eng arzon narxda chiptalarni topishingiz mumkin telefoningizga ilovani yuklab oling yoki saytga tashrif buyurib keng funksional xizmatlar hamda avia chiptalar narxining xilma xilligi bilan tanishib o'zingiz uchun yaxshi variant qidirib toping aviasalls tez va arzon sayohat savol dolzarb e, va kutilgan savol edi bu bir kishini oilasini ichigacha kirib borishlik e, masalasi bu toza masala emas bir kishini oilasi bu uni e, nomusi muqaddasoti hisoblanadi bunga til uzatgan bunga kirishga harakat qilgan e, va fursatdan foydalanib buni iloji boricha ko'p mavzu qilishga harakat qilgan odamlarda yo nomus yo'q yoki siyosiy muxolifat siyosiy fon berish uchun bu maqsaddan foydalanayotgan deb o'ylayman har kimni o'zini shaxsiy fikri bor bu meni shaxsiy fikrim sakson foiz benomus odamlar bu masalaga qo'l uryapti til uzatyapti masalani mohiyatini surishtirishlik uchun hech kim asl to'g'ri insoniy yo'ldan yurmayapti har qanday oilada har qanday vaziyatda inson e, insonligiga boradi hayot tarzi shunaqa lekin u tishladi tepdi urdi degan narsalar hammasi yolg'on narsalar va bir tarafning spekulyativ urinishi orqaligina qasddan yozib olib foydalanish uchun harakat qilgan ish xolos o'sha kuzatuvlarni ko'rsangiz uni shaxsan mandan chiqayotgani yo'q nimaga himoya qila olmayapsiz inson himoya qilishi kerak bo'lgan har jihatni himoya qilishga harakat qiladi agar u inson bo'lsa lekin insonni bo'sh taraflari bor bo'sh jihatlari bor ya'ni e, agar oddiygina bir e, maydonda futbol o'ynagan odam e, o'n ikkita komanda bilan o'n bitta komanda bilan o'ynaydi ya'ni u komandasiz o'n ikkinchi komanda bu e, ya'ni e, tomoshabin bo'ladi komandasiz bo'lmaydi bitta odam hech narsa qila olmaydi lekin shu e, joyda yana qaytib aytaman har doim aytib kelyapman o'zbekiston qonunchiligi bor qonunni hurmat qilamiz qonunga quloq soladigan qonunni qo'llab quvvatlaydigan inson shaxs ekanligimizni hamma yaxshi biladi undan tashqari vijdoniy qonunlar bor ollohni huzurida javob berish kerak bo'lgan iymonimiz bor bizni e'tiqodimiz bor vijdoniy qonunlar oldida ham mana shu hodisalar voqealarni meni yuzimni qizartirishi mumkin bo'lgan birorta jihati yo'q hop bitta narsani yomon yoqtirmayman man shaxsiy fikrimni aytaman kimdandir qo'rqasan desa kimdir manga juda qattiq задевать qiladi abror aka manga yana bitta narsa esimdan chiqdi boshida aytmoqchi edim agar mana shu gapni gapirmasangiz agar mana shu savolni bermasangiz siz qo'rqoqsiz degan kommeнtariydan ko'ra ya'niki abrol aka bilan suhbatlashlashdan oldin aytingki abror aka allohga qasamki bugun beriladigan savollarga rost javob beraman desalar deyishyapti bu provokatsiya masalan bu savol berilgan moqchi tushundim bu provokatsiya masalan qo'rqasiz degan odamni aksariyatini ko'ring trol bo'ladi manga nisbatan aytyapti uni aytyaptini ayt sizga ham trol bo'ladi kimligi ma'lum emas erkin vohidovni ajoyib sheri bor otilganlar sotilmadi sotilganlar otilmadi haqni aytib chiqish kerak hey insonlar gapiringlar o'zingchi desa endi meni qo'yinglar bola chaqam bor degan shunga o'xshagan narsa biz maydonda turibmiz biz qasam ichmaymiz bizni gapimiz qasam chunki biz erkakmiz aytgan gapimizni orqasida turganimiz uchun maydonda turibmiz biz qasam ichishlik qachon bo'ladi albayinatu alal muddai davo qilgan hujjat keltiradi val yaminu ala man ankar inkor qilgan qasam ichadi demak bugun beradigan javoblaringizga agar mobodo kimdadir e'tiroz bo'lsa siz dalil isbot keltirib bera olasiz albatta dalilni hmm. ular keltiradi davogar dalil keltiradi agar keltirolmasa qasam ich desa man qasam ichaman bular aytayotgan da'vo masalan e, odam o'g'irladi yoki falon ishni qildi yoki kimnidir tishlab oldi bular hammasi tuhmat gaplar hissiyot va mubolag'a gaplar tushunarli o'zbekiston respublikasi qonunchiligiga e, ijobiy fikrdagi odamsiz hozir gaplaringizdan kelib chiqib abror muhtarali terpili ekan degan e, iddaodan cheklangan holatdami yoki bo'lmasam man xabarim yo'qdir siz qonunchilikda bo'lgan qonuniy chora ko'rmadingizmi haddidan oshib o'sha ortiqcha gaplar bilan sizni uh, ayblaganlar borku tishlagan bir narsalar nikohga olib olgan noqonuniy bir narsa degan gaplar aylandiyu baribir shu temada demoqchimanda yana qonuniy o'zigizni himoyaga taklif qildingizmi bi yozdingizmi demoqchiman yo'q yana shuni bir aytaman bu oila masalasi nomus masalasi man nomus masalasini qonun darajasiga olib chiqib mahkama darajasiga olib chiqishadi olib chiqmayman chunki bu meni oilam meni shaxsiy hayotim bu shaxsiy hayotimdagi yana qaytib aytyapman e, kimnidir e, zulm qilib kimgadir o'zbekiston qonunchiligi bo'yicha tajovuz qilgan bo'lsam ular mahkamaga bersin jazoyim bo'lsa e, olay jazoyimni vijdon oldida o'zim javobimni beraman hech kim meni vijdonimni e, pokligini men bilan tortish olmaydi man o'sha manga tuhmat qilayotgan jamoalarga aytaman vijdonimni zakotini bersam butun dunyoga hayqiradi ular man pok odamman deb man vijdonimga shunaqa darajada ishonaman bu maqtov ma'nosi yo'q bu yerda qilayotgan ishi uchun maydonda yuzi bilan e, turgan shaxs sifatida aytyapman shuning uchun bu masalada qonuniy asosdan harakat qilib yana masala mavzu ko'tarilib oila masalalari ko'tarilib ketishini xohlamayman va ilohiy qadarga topshirib qo'yganman o'rni keladi va buni butun xalq agar men ko'rmasam ham e, kelajak avlod ko'radi degan ishonchim bor man nimaga bunga to'xtalyapman man shaxsiy hududingizga kirish niyatim yo'q lekin qaysi mavzuda bo'lishidan qat'iy nazar bu mavzu ochilganiga qancha bo'lib ketdi abror muhtarali to'g'risida gap ketib ketib turibdi qayerdadir qoqilsa ko'layotgan odam san bitta xotinni olgan ekansanku mana bunaqa qilgan ekansan deb baribir o'sha temani qo'shyaptida tema yopilmayapti baribir umuman boshqa mavzuda gapirilsa ham o'sha tema baribir tiqilyapti qabulimga bepushtlikdan aziyat chekayotgan juda ko'plab bemorlar murojaat qilishadi ularni homiladorlikka tayyorlashda mamalin va spiralin preparatlarini tavsiya qilaman hoziroq qo'ng'iroq qiling yetmish bir kodi bilan ikki yuz yetti qirq bir qirq yetti konsultatsiya va yetkazib berish bepul tiqiladi chunki maqsadlik avval bir bola ikki yil miqdorida ikki yil miqdorida manga nisbatan mantaj shantaj haqorat tuhmat qilaverdi telefonlarni qilib ko'rishamizmi dedi ho'p dedim ko'rishmadi falonchilarni olib boraman dedi bo'pti dedim olib kelmadi oxiri masjidga kirib janjal qildi to'polon qildi qamalib ketdi masjidda to'polon ko'targanligi uchun kimdir uni ustidan yozgan va o'sha bilan ko'tarilib qamalib ketdi hozirgacha shuni san qamatgansan deyishyapti ikki yil manga haqorat qilganligida ki hech kim bu haqidan bexabar manga nisbatan qilgan tuhmatlarini hech kim eslamayapti oxir oqibatda qamalib ketsa ro qamatdi deyishyapti şey muso alayhissalomni gaplari bor muso alayhissalotu vassalom allohga iltijo qilib duo qilib so'raganlar yo olloh bu qavm odamlar manga tuhmat qilishyapti şey manga yolg'onchisan majnunsan deyishyapti şey manga nisbatan manda yo'q narsalarni aytishyapti şey deb shikoyat qilganlar shunda alloh taolo aytganki ey muso sizku bir bandasiz u odamlar manga tuhmat qiladiyu sherigi bor deydi bolasi bor deydi u odamlar shunaqa odamlarni gapini to'xtatishni iloji yo'q agar odamlarni gapini odamlarning e, ya'ni xohishlarini qondirish uchun yashagan odam g'oyasi ya'ni erishilib bo'lmaydigan cho'qqini orzu qilibdi degan imom shofiyni gaplari bu ya'ni odamlarning roziligini topish g'oyatun la yudrok degan ya'ni idrok qilib bo'lmaydigan topib bo'lmaydigan cho'qqi u uchun nima qilishimiz kerak bizni man o'zimni prinsipim bor eng birinchi allohga bo'lgan isyonim e, uchun tavba qilishim kerak buni to'g'ri qilishim kerak millatimga bo'lgan sadoqatimni himoya qilishim kerak ota onamga xalqimga bo'lgan xizmatimni e, g'amida bo'lishim kerak odamlarni gapi ketadi ketadi shu sizni yomonlab turgan odamlar ertaga haqiqatni ko'rsa vijdonni oldi qiynalsa uzr aytadi minglagan uzrlar bor va hatto shunaqa majbur bo'ldim man chiqib aytdimki birodarlar meni oldimga kelib ki telefon qilib adres qidirib uzr so'ragani kelmanglar kim voqea hodisalarning tuhmat ekanligini bilib samimiy tavba qilsa hammasiga ommatan kechirdim chunki qiyomatda ular bilan hisob kitob qilib jannatga kechikishlikni orzu qilmayman tezroq kirishimiz kerak shuning uchun kechirish ma'nosida man o'sha payg'ambar alayhissalotu vassalomning sunnatlariga amal qilay deyman haqiqiy samimiy odamni kechirdik ko'p bunaqalar lekin qasddan qilayotganlar bu masalada siyosiy maqsadi bor hasadi adovati borlar bilan hisob kitobimiz turibdi hali inshaalloh uni qilamiz man maydondaman yoki man figuralikka davogar emasman deganingizdan kelib chiqib aytyapman bir голосavoyni eshitdim hali ham turibdi internetda a sizni ham chiqishingizni ko'rdimda adashmasam sizga nisbatan kofir so'zini ishlatgan adashmasam san maydonda ko'rinish uchun abror muxtar ali bo'lish uchun piar qilish uchun bitta urg'och san'atkor orqasidan chiqib olding degan tuhmatmi bu e'tirozmi bu bilmayman shunaqa fikr bildirilgan e, boshqa gaplarni ham gapirishadi abror muxtor ali piar qiladi abror muxtor ali domla ekana u ham siz aytayotgan anaqani man bilmadim kimligini lekin bunga o'xshagan gaplar ko'p qaysi domla qanaqa bilmayman tocnо anig'ini e, boshqa gaplar ham bor abroh muxtar ali xalqni uxlatyapti e, arabcha gapni ozgina gapirib o'zbekcha gapirsa man ham qila qilolaman bunaqa gaplar ko'p hojiboy tojiboyevni ajoyib bir e, falsafiy askiyasi bor e, kim haqida gapirgan ozoda haqidami yo kim haqida asli ozoda manman deydiu bittasi ami kim edi xullas bitta mashhur e, artistni e, sahnada ashula aytib tursa boshqasi asli manman raddomda almashtirib qo'yishgan meni deydi <laughs> ya'ni u <o> manman <laughs> deyish bilan sahnaga chiqib turib odamlarni ko'ziga tanishish e, imkonsiz agar bitta abror muxtor ali xalqni uxlatib qo'yayotgan bo'lsa san nimaga uyg'ota olmayapsan odam qilgan ishni odam qiladiyu bitta o'sha şey urg'ochi san'atkorga gapirib keyin tanilib oldi desa ta, san ham shu yo'l bilan bo'lsa san ham qilchi qani qil san ham bilarkansanki qanaqa qilib tanilganimizni yo'q ular mana shu gapni gapirayotganlar demak eshitdigizmi o'zi yo'q eshitmadiz yo'q balki eshitgandirman lekin e'tibor bermayman ko'p negativlarga bunga o'xshagan misollarni aytyapman ho'p shu yo'l bilan bo'lsa san ham shuni qil asli bularni kim aytyapti o'zi shuni xohlagan odamlar aytyapti o'zi tanilgisi bor tanilolmayapti ha bu qarshimdagi odam shu bilan tanilgan demak buni shunaqa ayblayman deyapti inson yo'q <laughs> narsani kashfiyot qiladigan darajada emas inson bor narsani tasavvur qiladi o'zidagi bor narsa u bor shu qarshidagi turgan odam mana shu yo'l bilan tanilgan tənil manga tanilish kerak emaski tanilishlikni xatarli ekanligini e'tiqodan bilaman man payg'ambar alayhissalom barmoq bilan ishora qilinadigan darajaga chiqqan odamga xatar deganlar unaqa bo'lishdan qo'rqamiz biz qochamiz vazifamiz e, taqozosi bilan ish qilamiz xolos tanilish tanilish nima uchun kerak manga nima uchun kerak hamma qarsak chaladi lekin nima bo'ladi oxir oqibat natijasi kerak emas manga u ya'ni bu gapni gapirayotganlarni e, ya'ni ajoyib bir falsafiy gap bor siz man nima deyishimdan qat'iy nazar o'zingizcha tushunasiz meni manga baho berayotgan odam o'zini bahosini qo'yyapti meni bahoyim yo'q hali uni oldida u o'zini narxini aytyapti o'sha o'zini şey narxiga o'zini sotiboversin biz unaqa narxga sotilmaymiz hop boshqalar <laughs> qo'yayotgan baho mani bahoyim emas dedingiza lekin meni ham bahonim boshqa odamlarga nisbatan ya'ni asl o'lchov bo'lmaydi ho'p boshqalar qo'yayotgan baho sizni bahoyngiz bo'lmasa sizni azizda sizni bahoyingiz bormi modern sergeli bu o'zbek va turk memorlari tarafidan qurilayotgan zamonaviy va ko'p tarmoqli turar joy majmuasi eko bog' zamonaviy bolalar bog'chasi sport majmualari tibbiyot klinikasi kafe restoran va fudkortlar bularning barchasi aynan mana shu majmualar bundan tashqari mingga yaqin avtomobillar uchun mo'ljallangan maxsus yer osti avtomobil turargoh xizmatingizda keng va shinam terrasalar savdo ko'ngil ochar majmualari Finlandiyadan keltirilgan zamonaviy liftlar kamera nazorati hamda qorovul xizmatlari bularning barchasi ox Development kompaniyasining modern Sergili loyihasida Modern Sergili baxtli hayot kaliti hoziroq xonadon xarid qiling va yuz foizlik to'lov asosida o'n besh chegirmaga ega bo'ling shoshiling xonadonlar soni cheklangan ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling meni bahoyim meni nazdimda boshlanishi nutfadan oxiri chirib ketadigan o'lim tikdan uni o'rtasida bir axlat tashib yurgan aravadan iboratman man inson o'laroq shu tuproqdan paydo bo'ldik minha minha va va fiha nuidukum degan alloh taolo turpoqdan yaraldik tuproqqa qaytamiz yana shu tuproqdan tirilamiz meni bahoyim o'zimga baho beradigan darajada emas meni bahoyimni tarix belgilaydi meni kimligimni qiyomat ko'rsatadi bu dunyoda sizni qilayotgan amalingizni taftish qilishlik meni ishim emas siz bilan olloh o'rtasidagi ishga burunni tiqish to'g'ri emas Us sizni sizga daxl qilish hisoblanadi butun qonun taqiqlaydi buni shundoq ekan meni bahoyimni man o'zim yaxshi bilaman bu gap abror muxtor aliyni shaxsiy gapi emas biz qadimgi ulamolardan olganmiz hadrati ali roziyallohu anhuga shu gapni gapirishganda shu javob berganlar maryam onamiz ayollar to'g'risida ayollar e, zikr qilinganda maryamdan ustun ona yo'q payg'ambarni onasi bokira bokira er boshqa begona erning qo'li tegmagan ayol isoni tuqqan allohni farishtasi kelib puflagan tuqqan isoni shunda nima de deganlar degan shu kunni ko'rgandan ko'ra degan <laughs> esdan chiqib ketadigan odamga aylansam bo'lmasmidi degan odamlar eslamasin meni degan e'tiqodni qarang biz ozgina ozgina fazilatimiz bo'lsa olamga jar solyapmiz yo'q e'tiqod ana shunaqa bo'lishi kerak qilgan ishimizni alloh qabul qilsin xatolarimizni kechirsin odamlar bizni eslamasin eng katta gap shu bo'lmasa qilgan ishi katta ish payg'ambarni dunyoga keltiryapti iso beshikda gapiryapti bolasi umar roziyallohu anhudan so'rashgan siz sizni nima deb baholasa bo'ladi sizni bahoyingiz qanaqa degan ma'noda so'rashganda de umar aytganlarki meni yaxshiliklarim bilan yomonliklarim teng kelsada yeyishib ketsa yo'q odam bo'lib hech kim eslamaydigan odam bo'lib ketsam deganlar mana shundan kelib chiqib aytadi ulamolar qahramonlik uchun qilingan amalga qiyomatda javob beradi odam qahramonlik uchun ham nom qoldirish uchun ham qilgan odam shirkning bir qismini qilgan bo'ladi olloh uchun qilmayaptida qiyomatda birinchi hisob kitob qilinadigan uchta toifa odam bor shundan bittasi Alloh yo'lida shahid bo'lgan jangda uni Alloh taolo chaqiradi Sen nima ish qilib kelding o'zi biladi so'raydi Men seni yo'lingda jihod qildim hatto shahid bo'ldim deydi bekor aytibsan Sen meni qahramon deysinlar uchun urushgansan dunyoda seni qahramon deyishgan mukofotingni olgansan bor deydi jahannamga soladi shuning uchun baho so'ralganda inson aytish kerakki meni Alloh inson qilib yaratdi bu ne'matning shukrini ado qilish uchun Allohni rozi qilishim kerak allohni rozi qilish nima bilan bo'ladi sadoqat bilan bo'ladi iymon bilan bo'ladi e'tiqod bilan millatga xizmat bilan vatanga sadoqat bilan bo'ladi demoqchisizki hozirga qadar qilgan ishlarim va bugundan keyin qilagan ishlarim olloh roziligi uchun qilyapman va qilganman shuni g'amidaman tashvishdaman agar riyo aralashgan bo'lsa kimdir meni shuni tanisin deb qilgan bo'lsam shu ishlarim uchun istig'for aytaman allohim meni kechir deyman qaysidir bandangni ko'zi uchun qilib qo'ygan birovga qilgan bo'lsam deyapsiz demak ozgina shubhangiz bor a shunaqa ishlar ham bor har qanaqa odamda bo'ladi u o'sha tanilish uchun nimadir uchun bu bilmay qilib qo'yganingizmi yo'q bilibmi yo'q uni bilasizmi bilmaysizmi payg'ambar alayhissalom har kuni duo qilishni o'rgatganlar anta anta la ilaha illa ana ana ala ahdika vadika ey olloh man seni bandangman qo'limdan kelgancha harakat qilyapman abu ulaka bi ni'matika alay menga bergan ne'matlaringni e'tirof qilaman va abu u zambi gunohlarimni ham e'tirof qilaman payg'ambarni duosi bu payg'ambarda gunoh yo'q lekin kim siz sizga hozir ayta ayt hech bitta qilgan ishimda riyo yo'q hammasi cheki cheki deb kim ayta oladi bundan keyingi beradigan yani savollarimda ham mana shunaqa chiroyli javob kutib qolaman lekin hozir chiroyli javob berdingiz buni tan olaman keyingi savolga o'taman tariflar hmm. sizni ta'riflashlikka ojizlik qiladigan darajada yaxshi ishingiz va keyingi safar takrorlanmaslikka o'zingizga o'zingiz qasam berib boshqa takrorlamaydigan biron bir amalingiz va o'zingizda his qilgan o'zingizga qilgan zulmingiz mana shu uchta narsani eslab o'ta olasizmi qiyin masala qiyin savol e, to'g'risi o'zimga hali yuqorida aytganimdek o'zimga baho berish uchun vaqt ajratsam isrof deb o'ylayman umid qilgan orzu qilgan shu shu amalim inshaalloh allohni huzurida qabul bo'lib qolsa ekan degan amal e, orzularim ko'p masalan bir e, yuzga qadar ateist dahriy xudoga ishonmagan odamlarni musulmon bo'lishligiga olloh meni sababchi qildi sababchi qildi odam o'ldirish uchun qotillik uchun ketayotgan bir qancha odamlar o'zi e'tirof qilib aytdi sizni suhbatingiz bilan qaytdim dedi bu meni umidlantiradi iloyo <laughs> bu riyo aralashmasin bu gapim bu qilayotgan ishimga va bu xatar edi o'zi xatarli ishlar edi shular ba'zi o'rinlarda siyosiy xatar bor edi ba'zi o'rinlarda jismoniy e, suiqasdlarga sabab bo'ladigan xatarlar edi alloh taolo natija berdi o'zi natija uchun yana bir e'tiqodiy gap aytay sizga bir amalni qilarkansiz uni natijasi uchun qilish ham shirk <laughs> bir ma'noda nimaga natijani olloh yaratadi olloh yaratadimi bizni bizga zimmamizga nima bizni zimmamizga yuklatilgan narsa allohni bandasi ekanimizni izhor qilish bandasi ekanini muso alayhissalom bir joydan ketayotgandilar tog'iga allohni huzuriga rozi aytishgani bir odam ha muso qayoqqa ketyapsiz ollohni rozi aytishgani man haqimda so'rangchi man jannatiymanmi do'zaxiymanmi deb so'ragan isroilloda keladi bu rivoyat muso alayhissalom bordilar rozi alloh taolo bilan rozi aytishib turibdilar va so'radilar falonchi bandang jannatimi do'zaximi deganda u bandam jahannamga ketadi dedi alloh taolo u bandam jahannamga muso alayhissalom qaytib kelganlarida haligi odamga aytdilar so'radingmi meni dedi haligi odam ha so'radim nima dedi u bandam jahannamga ketadi dedi alloh deganda banda aytdiki meni bandam dedimi dedi meni bandam dedimi dedi uni bandasi ekanmanmi man dedi meni bandaligimni ya'ni e'tirof qildimi dedi ha xohlagan joyga solsin dedi robb o'zi biladi dedi keyin alloh taolo musoga vahiy qildida u jannatiyni o'zi faqat buni o'sha e'tirofini sizga ko'rsatish uchun ko'rsatdik dedi, şey dedi. bizni vazifamiz bandalik qilgan ishimizni palon ishimizni ya'ni e'tirof ma'nosida ilm odamlarga e, ibrat ma'nosida aytishga ham uyalamiz hech narsa qilmaganmiz to'g'risi nima qilgan bo'lsak ollohni tavfiqi bo'ldi xolos allohni tavfiqi masalan deylik sizga bitta misol aytaylik falsafiy misol oldingizda shirin olma turibdi o'sha olmani shirin ekanligini biladigan tilingizda tam bo'lmasa uni shirinligi nimaga yaraydi hech narsaga yaramaydi uni ta'mini biladigan bizni tilimizga uni e, ya'ni his qildiradigan tuyg'uni qo'ygani uchun olmashirin nimaga buni aytyapman alloh taolo bizga tavfiq bermasa har qanday shirin olmani ta'mini biz bilmaymiz tavfiq ollohdan o'shaning uchun har doim ertayu kech besh vaqt namozdan tashqari hajdan ibodatdan zakotdan boshqadan tashqari eng katta ibodat allohni zikr qilish payg'ambar alayhissalom bandaning eng yaxshi amali tili zikr bilan ho'l bo'lib turishi zikr nima degani ollohni eslab turish allohni tafiqi mana shu zikrda bilishligi degan so'zingizda keltirilgan manba bormi aniqligi aynan zikrda shunday bo'lsa shunday bo'ladi degan qur'oni karimda alloh taolo fazkurulloha azkurkum degan ollohni zikr qilinglar sizlarni zikr eslayman degan alloh taolo ya'ni sizni olloh eslab tursa sizni hech kim olmaydi sizni atrofingizga hech kim zarar yetkaz olmaydi siz ollohni esdan chiqarsangiz olloh sizni esdan ollohni esdan chiqarish sifati yo'q olloh taolo sizni tavfiqdan uzoq qilib qo'ysa siz chumoliga e, yem bo'lasiz kerak bo'lsa payg'ambar alayhissalomdan bir qancha hadislar bor oyat karimada boshqa oyatlar bor ya amanu <udhkurullaha> ey iymon keltirganlar ollohni ko'p eslanglar degan olloh kasiron deyapti olloh ko'p degan qancha ekan u tasavvuf ulamolar yetmish mingta degan har bitta zikrni zikr deganda ollohu akbar deyapsizu ollohu akbar deyapsiz shuni yetmish mingta aytsangiz ko'p zikr qilgan bo'lasiz yana bitta falsafiy qarash bor islomiy tasavvufdagi gap bu zikrlarni mohiyatiga yetish kerak quruq tilla aylanish emas mohiyati ham bor masalan yer yuzida qancha zarra bor allohu akbar deb tasbehni o'girayotganda de, o'sha zarra qadar siz tasavvur qila qilaolsangiz bu juda katta zikr bu shu ruhiyatda shu fikr kengligida zikr qilgan bo'lasiz endi yana bitta savol bor ba'zilar aytadi nimaga deydi masalan man sizga hozir kattaman desam nima bo'laman kibr qilgan bo'laman to'g'rimi manga yarashmagan ishni qilgan bo'laman n nimani ham qarab masalan kibr qilsamda san pastsan desam man kattaman desam u yarashmagan ish nimaga alloh taolo o'zini doim akbar ekanligini bandadan so'raydi nimaga desa ulamolar aytadiki man o'zimda yo'q narsani aytganim uchun bu ya'ni salbiy sifat hisoblanadi u manda yo'q u lekin akbarlik buyuklik ollohga xos o'sha uchun u aytsa unga kibr bo'lmaydi undan kattasi yo'qda o'shan uchun allohu akbar deyiladi qarang zikrni nima mohiyat bilan zikr qilish kerak mana shu mohiyat bilan ma'nosini bilib turib gapirish kerak gapni hammasini ham zikrni ham hattoki hop biza siz suratingizni qo'yganimizda diyor mahkamni <laughs> so'rovlarimiz bilan ya'ni diyor mahkamovdan surishtirganimizdan kelib chiqqan holatda va internet tarmoqlarida ham bo'layotgan gap so'zlar kelib chiqib ketganligigizni faoliyatlardan o'tgan safar bergan savollarimiz biroz tarqagan edi abror muhtarali qo'l qo'yib oila oladigan joy bormi va u narsalar bugun yo'q ekan siz unaqa joylardan ketganligingiz to'g'risida xabar topganimizdan keyin internetda youtube qoidasi mana shunaqa qo'yilsa odamlar e'tibor beradi shuning uchun shunaqa deb qo'ydik lekin haqiqatni olib qaraganda ham sindinizmi bo'ldimi siz ketdingizmi chopildingizmi hamma joyda yo'q o'zigizni o'ziz chopdingizmi ho'p yaxshi savol berdingiz alohida tashakkur bu savolni bergan birodarlarimizga ham tashakkur tushuntirish berish uchun aytyapman yuqorida aytib kelayotgan qizil chiziq gapimiz bor bizni millat uchun xalq uchun mamlakat davlat uchun shu davlat qonunchiligi uchun biz har doim har narsaga tayyormiz millat uchun himoyasi uchun degan da'vo ma'nosida bizga uyushtirilayotgan tuhmatlar va kompaniyalar oddiy kompaniyalar emasligini ular qo'llab e, quvvatlanayotgan kompaniyalar guruhlar siyosiy to'dalar ekanligini bilgan holda bo'layotgan tuhmatlarni uchi davlatimiz siyosatiga biz ishlayotgan rasmiy doiralarga ya'ni kir sifatida yopishtirilishligini sezib qoldim diniy idorada ishlayapman bir bo'limni rahbarini o'rinbosariman man ishlayotgan odamlar millatni fidokorlari vatanparvar odamlar va bu tuhmatlarni isbotini e, talab qilmagan odamlar hattoki o'sha ommaviy axborot vositalarida ma'lum bo'lgan xoin vositalar bor o'sha vositalar orqali bizni davlat strukturamizga siyosatimizga loy chaplashga harakat qildi ular zakaz beryapti abror bajaryapti degan yani fikrda yo'q shu tashkilotni odami mana bunaqa ish qilyapti shu tashkilotni odami mana mani... bu tuhmatlar borku u tuhmatlarni go'yoki davlat strukturalariga qadamoqchi bo'lishyapti hmm. va bu etaplarni siyosiy ongimiz bor ko'rib turibmiz maqsad shunaqa keyin man o'zim bordim aytdimki manga kelayotgan tuhmatlarga kimdir meni himoya qilishligini so'ramayman chunki aybim yo'qki meni himoya qilisin kimdir e, va bu o'yinlar oddiy o'yinlar emas ekanligini ko'rib turibman shuning uchun e, sizlardan iltimos men o'zimni ixtiyorim bilan bu ishdan ketaman dedim oldiniga yo'q deyishdi işte. keyin mayli deyishdi işte. e, balki sizni bu intervyu intervyuimizda mana shu suhbatni tepasiga bir arizamnisizga tashlab berarman yozganim turibdi o'z ixtiyorim bilan o'zbekistondagi islom sivilizatsiyasi markazidan ishdan ketdim arizam bilan maqsadim o'sha sivilizatsiya markaziga loy choplashini oldini olish manga sakrayverlaring to'dalanib kellaring deganda sivilizatsiya markaziga kel demaganman manga kellaring kellaring qiladigan nima ishing or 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 bo'lsa ortingga qo'ymalaring kelaverlaring yana bir gap aytay bu gap aslida nuh alayhissalotu vassalomning qur'oni e, karimdagi davolari biz payg'ambar emasmiz ulardan o'rnak e, olib ular buyurgan buyurtma bilan hayot kechiramiz nuh alayhissalotu vassalom ham u kishiga tuhmat toshini otgan odamlarga e, ya'ni to'dalanib keldilaring deganlar falaa fala tanzurun fala degan ya'ni muhlat bermalaring deganlar maslahatlashib s sheriklaring bilan birgalashib keldilaring o'rtada ya'ni e, manga uch kun qoldi to'rt kun qoldi demalaring hozir keldilaring hozir qo'lingdan kelgan ish qildlaring nimaga bunaqa degan chunki aqidasi bor qadardan boshqasi bo'lmaydi bu e, savolingizda masala shu hech kim hech kimni chopgani yo'q va ishga taklif qilishganda man ariza yozib kirmaganman ishga taklif qilishgan va hattoki o'sha o'zbekiston musulmonlari idorasida qur'on va tajvid o'rgatish bo'limiga rahbar tayinlanganda to'satdan meni aytib siz bu kishiga o'rinbosar bo'lasiz deyishgan go'yoki tayinlov ma'nosida bu gapni aytayotgan katta ustozlar o'zbekistonlar o'zbekiston musulmonlar idorasi ulamolar kengashi fatvo hay'atini a'zosiman unga ham shu taklif qilishgan ya'ni buni nima uchun aytyapman man o'zim loyiq bo'lmasamda meni e'tirof qilishgan loyiqman man loyiq emasman unga asli endi hozirgi tuhmat kompaniyalariga indamay qarab tursam go'yoki davlatni zirhi bilan bekinib olib davlat buni himoya qilyapti shuncha ayb bunaa bundan ular ikkita qo'li bo'sh qoldi ularni ikkita qo'li bo'sh qoldi bular yana ko'pchilik ba'zilari yozyapti ana san ishdan ketding ko'rdingmi xor bo'lding deydi o'zi hech joyda ishlamaydi savol berayotgan bir joyda bir ishdan ketish xorlik emas u agar bir joydan ishdan ketishlik xor bo'lsa san ishlamayapsanmi san xorasanmi unda seni mezoning bo'yicha yo'q unaqa emas bunda ko'zlangan maqsadimiz bor bizni davlatimizni sha'niga ishlab turgan e, kollektivimizni sha'niga bu tuhmat toshlari otilmasin hamma toshni manga otlaring deyish uchun chiqdim man yana bir narsani aytib qo'yay besh million olti million atrofida oylik olayotgan bo'lsam ishdan ariza yozganimdan keyin biznesimda ikki yuz million oyiga topadigan bo'ldim maqtanish bo'lmadimi ishqilib <laughs> o'tdan <laughs> ketganingizdan <laughs> keyin chunki <Çünkü, gülüyor> tamomiyla hamma imkoniyatlarimni biznesimga burdim chalayotgan yurmay turgan ish sababli biz ishda ko'rgan bo'lsangiz kerak yigirma to'rt soat kerak bo'lsa uxlamadik hali andijon hali farg'ona hali qo'qon hali xorazm qoraqalpoq aylanib yurdik biznesni qolib ketgan edi bir biznesimiz bor edi shu biznesni shakllantirdik raqamlarni kesib tashasai ham bo'ladi yo'q yo'q raqam qovursin chunki bu sizga ishlamaydi yomon ishlamaydiyu lekin men o'zimcha o'ylayman ertaga hamma kelib sizdan pul s'rasa ekan i ikki yuz million olosa ellik million berib turing deydi т o'zi shundoq ham turollarni boqyapmiz ho'p aburor aka bugungi kunda siz hech qayerda rasmiy faoliyatda yo'qsiz demak yo'q rasmiy faoliyatda hozir yo'qman ho'p abror aka dindan abror aka hadisdan oyatdan qur'ondan ko'p narsalarni biladi va bu narsalarni gapiradi isbot talab qilinsa hujjat bilan kelib bo'lsa isbot qilib beradi lekin biroq abror muxtaaliy mutlaq bilmagan lekin juda istayotgan o'sha narsani bilishni bilishni xohlayotgan narsasi ham bormi ha ko'p e, bilmagan narsam juda ko'p hozirgi kunda misol uchun e, til masalasida nonoqligim bor qaysi o'zbek tili arab tili yo e, o'zbek tilida muammo yo'q arab tilida ham muammo yo'q arab tilida o'qish tarjima qilish fusxani bilish hatto balog'atdan dars berganman o'zim balog'at mutaxassisiman unda muammo yo'q ingliz tili rus tili jahon tillarida tushunishim hamin qadar gaplashish imkoniyatim yo'q manda o'sha nozik va hodir alam qilayotgan jihatlardan bittasi shu chunki da'vat doirasini islomni radikal din emasligini tushuntirish doiralarini kengaytirish uchun bu tillar muhim shuncha harakat qilishim kerak deb yurgan narsalardan bittasi shu va ilmiy masalalarda ham ko'p narsani bilaman deb davo qilmayman hozir aytgan narsamiz islomni bir jihati xolos xuddi bir davlatning mudofaa vazirligi bo'lgani singari islomni mudofaa jihati xolos bu islom mudofaaga muhtoj emasda lekin alloh taolo islomni mudofaasi uchun ham mutaxassislar chiqishligini talab qilgan ya'ni kuntum ummatin sizlar eng yaxshi ummat bo'ldinglar odamlar uchun chiqarildinglar çıksar, ta'muruna bil ma'ruf yaxshilikka aytasizlar buyurasizlar va munkar munkardan odamlarni qaytarasizlar yaxshilikni gapirsangiz hamma sizni yaxshi deyaveradi yomonlikdan qaytarib ko'ringda imtihon boshlanadi chunki yomonlikni yuqorida aytganimdek zotan yaxshi odamlar qilmaydi yaxshi odam sizga dushman bo'lmaydi yomonlikdan qaytargan nima deysiz o'g'irlik qilma o'g'irlik harom ribo yema ribo harom zino qilma zino harom deysizmi o'g'ri sutxo'r zinokor sizni yomon ko'radi bu yaxshi odam emas bular demak boshingizga imtihon keladi ana shu imtihon sababidan siz tanlagan jabhani imtihoni kengroq siz savol bergan jabhaning imtihoni kengroq man buni mutaxassisligini o'qidim o'rgandim tajriba qildim ko'p masalalarda ın, ya'ni maydonda ko'rinishimga sabab bo'lib qolgan narsa ham shu chunki odamlar intrigani yaxshi ko'radi bugun shunaqa bo'lib qoldi o'zi odatda ham oddiy gapni gaplashib o'tirsangiz uncha gap yo'q g'iybat bo'lsa juda chiroyli ketadi gap odamlar bunga maza qiladi bir kishini oilasi haqida gap bo'lsami oho semirishadi hamma qulog'ini ochib tikiladi o'zini oilasi parokanda birovni oilasiga qiziqadi bu yaxshi jabha emas man ba'zi o'rinda ta'bir joiz bo'lsa aytdim bu ko'cha loy ko'cha u yoq buyog'imizga loy sachrashligi tabiiy lekin san o'zing botqoqda yotibsanu seni botqoqdan chiqarish uchun kirdik bu ko'chaga botqoqda yotibdi bizga qarab voy shimingiz loy bo'libdi deyapti ha bizni shimimiz loy bo'ldi seni botqoqdan chiqarish uchun tushunarli abror muxtar ali uchun kutilmagan zarba yoki mashaqqat nima bo'lishi mumkin ho'p yo q hamma narsaga yechim bor javob bormi hop kutilmagan zarba qadar qadarga bo'lgan iymonga ko'ra har narsa kutilgan bo'ladi lekin eng g'animat insonni eng yaqinlari eng g'animat E, boyligimiz eng g'animat ishonganimiz yaqinlarimiz ota onangiz yoru do'st birodarlaringiz eng yaqin odamingizdan siz o'ylagan narsa emas xiyonat bo'lsa u kutilmagan zarba bu yoki eng yaqin odamingiz to'satdan dunyodan o'tib ketib qolsa bu kutilmagan zarba bu kutilmagan zarba deb menimcha shuni tushunaman mashaqqat nima siz uchun mashaqqat allohni roziligini topish boshqa hamma narsani yechimi bor lekin allohni roziligiga to o'lgunimizga qadar harakat qilishimiz kerak uy qurish uchun bir yil ikki yil uch yil ketadi işte mana mana shu binoni qurilishiga bir yarim yil ketdi ketyapti misol uchun lekin allohni roziligi umr mobaynida payg'ambar alayhissalomga alloh taolo nima dedi, ta dedi? vabudu robbaka hatta yaqin dedi payg'ambarga robbingizga ibodat qiling ibodatdan maqsad nima edi allohni roziligi edi allohni roziligini topish uchun robbingizga ibodat qiling hatto yatiyakal yaqin o'lim kelgunga qadar payg'ambardan ollohni roziligini topish yo'lidagi mashaqqat soqit bo'lmadimi bizdan zotan sohit bo'lmaydi eng katta mashaqqat shu alloh bundan bizni o'tqazsin ho'p abrol ilmingiz bor <laughs> mana shu soha vakilisiz mana shu sohadan kimlargadir nimalarnidir tushuntirib berish savollarga yechim topib beruvchi inson sifatida bir savol beraman hattoki jahon yulduzlari mayk tayson ham islom dini musulmonlikni tan olgan inson man jahonga chiqmagan holatda bir narsa aytmoqchiman o'zbekistonni qamrab olingan holatda islom dini tiniq ravon faoliyatini yurita olishligi uchun nima yoki kim xalaqit beryapti degan savol manda edi man shuni sizga beryapman javob topolmadim bugun uni inkor qilaoladigan odam isbot qilib beromaydi inkorligini lekin bu dinni to'g'riligini isbotlovchilar juda yam ko'p shundada ravon tekis yurmayotganligida nimalarni xalaqiti bor deb bilasiz islomni e, ya'ni dushmani ko'p do'sti ham ko'p payg'ambar alayhissalomning oldilariga abu al hudriy degan sahoba bor roziyallohu anhu shu kelib so'ragan payg'ambarimizni boshlari og'rib turgan ekan o'shanda sizni boshingiz og'riyaptimi deganda de, ha boshim og'riyapti deganlar va manga beriladigan og'riq boshqa odamlarnikidan ikki hissa ko'p bo'ladi deganlar shunda abdulloh ibn masud bo'lganlar oldilarida ha sizga ajram ikki hissada deganlar deganda to'g'ri deganlar keyin shunda abu said b hudriy so'raganlar ayyu nas ashaddu de bala deganlar odamlar ichida eng ko'p imtihonga uchraydiganlar kim imtihon balo o'zbek tilida balo to'g'rimi o'zi arab tilida ibtalo mubtalo kalimalari imtihonga ishlatiladi o'zi e, fitnatu shay şey, ibtilaun deydi masalan tillani misdan ajratib olish uchun nima qilinadi o'tga solinadi o'tda qaynaganda mis misga tilla tillaga ajraydi insonni ham tillasi qaysi ko'mir qaysi gavhar qaysi ajrasish uchun ibtalo bo'ladi u mubtalo bo'ladi u o'tga solish kerak o't shu imtihon deganda u şey kishi aytdilarki al anbiya dedilar payg'ambarlar eng ko'p imtihon payg'ambarlarga keladi yana bitta narsani aytib ketayn shu yerda payg'ambarlarga imtihon keladi degani ular uh, jismoniy uh, mashaqqatni nazarda tutmayapti ulardagi eng katta mashaqqat ruhiy bo'ladi hamma narsasi bor payg'ambarlar bor lekin imtihoni bor nima degani desa qavmga eng yaxshi narsani taklif qiladi qavm tushunmaydi siz unga yaxshilik xohlaysiz u sizga yomonlik xohlaydi siz unga to'g'ri aytasiz u sizni yolg'onchi deydi siz unga aql ko'taradigan gapni gapirasiz u sizni jinni deydi bu imtihon bu eng qattig'i bu payg'ambarlarga sumasolihun bir rivoyatda keyin siz yaxshi odam bo'lsangiz sizga imtihon keladi yaxshi bo'lgan sari imtihon ko'payadi chunki sizni yaxshiligingizni odamlar boshqacha tushunadi tama qilib tushunadi bu deydi ataylab qilyapti bu deydi piyar qilyapti deydi yo'q siz uni xohlamayapsiz siz odamlar hammasi yaxshi bo'lsin bir oila bo'lsin odamlar bir birini tushunib yashasin urush bo'lmasin janjal bo'lmasin agar ittifoq bo'lsak bilasizmi qilib qilibyuboramiz deysiz keyin hadisni davomida suma aalaa deganlar keyin shularni misolidagilarga imtihon miqdori bo'ladi deganlar demak hayotda islom dinini tarqalishligiga sog'lom haqiqat ekanligini bila turib unga dushmanlik qilishlikka harakat qiladiganlar yaxshi odamlar emas yaxshi odam islomni to'g'ri tushunadi samimiy odam xolis bo'lsa tushunadi qalbda bo'lishi kerak ya'ni to'g'ri e, bo'lsa qabul qilaman degan narsa agar masalan bir odam sizga deylik man bitta qiziq misolni aytay o'zbekistonda dün ham butun dunyoda ham bor hozir yaqin bitta do'stingiz bor bir biznes qilyapsiz biznes tilda aytay ish bo'ldi o'xshadi sizni ham hissangiz bor uni ham hissasi bor endi pul taqsimotga ke, keldi pul uni qo'lida u sizga pul berishlikka samimiy bo'lsa hech qanaqa gap so'zsiz urush janjalsiz ikkiga bo'ladi to'g'rimi bergisi kelmasachi bahonalar topadi sizni ayblash boshlaydi siz kimsiz siz künü, no, no yo, deydi siz nima ish qilgansiz buda deydi siz shundoq turgishiga pul olasizmi deydi bo'ladigan kuni uni ichiga keladi unga nima gapiring javobi bor uni nima gapiring yo'q deydi siz yo'q edingiz deydi siz maqsad bordi chunki ha maqsadni ya'ni qalbida inkorni joylashtirib olgan odamga islom unga mecbur majburemas majburlab singdirilmaydi unga shuning uchun qur'oni karimda la ikroha fid din deyilgan dinga majburlab bo'lmaydi din shunaqa bebaho narsaki unga inobat qalbdagi tozalik samimiyat kerak samimiyati bor odam maykl jekson bo'ladimi mayk tayson bo'ladimi muhammad ali bo'ladimi samimiyati bo'lsa qabul qilaveradi qaysi millat ichida yuribdi ular qanaqangi joylar islomni qabul qilaveradi lekin samimiyati bo'lmasa qalbida xiyonat hasad adovat bo'lsa payg'ambarni oldida turib iymonga kelmaydi sufi ollani bayti bor har doim aytaman buni e, bir tanovvu bo'lsin aytay sufi aytadilarki yetar rahmat suvi ko'k kavkabina yetishmas qatrayi gumroh labina ko'ring bu toli bu abu lahabni ulug' daryo labidagi xushklabni degan nima deyapti bu allohni rahmat suvi agar olloh xohlasa ko'k kavkablarigacha ko'kdagi yulduzlargacha yetadi yetishmas qattrai gumroh labina gumroh qalbida hasadi bor adovati bor <laughs> shaxsiy manfaati bor <laughs> siyosiy g'arazi bor <laughs> odamlarga qatra yetmaydi butun yulduzlarga yetgan yomg'ir uni labiga bir tomchi tushmaydi misolini qarang ko'ring bu tolibu abu lahabni abu tolib bilan abu lahabni qarang qanaqa odamlar edi ulug' daryoni labida yashagan e, labiga rahmat yomg'iri yog'magan odamlar edi rasulullohni iymon da'vatlari sizgacha yetib keldimi siz bilan rasulullohni o'rtalarida bir ming to'rt yuz yil bor ko'rmadingiz sizga ollohni rahmati yetib keldi abu Talib Rasulullohning yonida yashadi abu lahab rasulullohning amakisi edi ertalab tursa ham kechqurun yotsa ham ko'rardi rasulullohni Allohning rahmat suvi Allohga bo'lgan inobatga nasib qiladi ya'ni undan e, qadam bo'lish kerak Alladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Biz yo'limizda harakat qilganlarni biz hidoyat qilamiz deydi Alloh. harakat qilmaganga yo'q shuning uchun islom e, dinining dushmanlari yaxshi odamlar emas ular yaxshi odam islomdan rahmat topadi islomga amal qilgan odam iymoni bo'lmasa ham dunyoda saodat topadi yevropani rivojlanishligini hammasini fundamentini ko'ring islom qo'ygan fundamentga amal qilyapti shuning uchun saodat topyapti islom olam shumul ilohiy din abrul aka yana bir mavzu bu ham mavzuga aylanib ketdi hattoki abror muxtaralini onasidan ham so'kdi hattoki lekin man kuzatishga tushdim yana e'tibor bilan abror muxtar ali bu holatni globallashuv darajasida munosabat bildirmadi negadir bu haligi bu qabil deydiyu hali qabilida deydiyu abror muxtar ali shu qabilda ish tutdimikan it vakillar karvon o'tadimikan yoki u asoslimidi qo'yayotgan ayblari o'sha sherali degan insonni shunga munosabatingizni bugun e, biroz yorqinroq aytsangiz nimaga u darajada e'tibor bermadingizda manimcha u odamni sizga nisbatan bo'lgan jazavasi e, darajasida sizdan e'tiroz eshitmadim e, to'g'ri ta'rif beryapsiz jazava ya'ni ilmiy asosda yoki real hayotga tegishli birorta davosi yo'q odam bu odam e'tiborsizlik sindromiga uchragan odam meni bilishimcha e'tiborsizlikdan mahallasida yaqin do'st birodarlarni ichida e'tiborsiz qolaverib e'tiborsiz qolaverib buni sindromi urib ketgan yuziga ham hayotiga ham urib ketgan shuning uchun nima reja tuzadi bular shu reja jamiyat ichida kim e'tiborda shunga tosh otish kerak tosh otilganda birorta davosida hujjat yo'q endi o'ta pastkashlik usulini qo'llayapti onamdan haqorat qilyapti xohlagan e, gapini gapiryapti orada man unga e'tiroz bildirgan joylarim bo'ldi qarasam keyin siyosiy harakat u o'zi emas buni orqasida boshqa o'sha şey, abror stop guruhidan o'n besh kundan keyin boshlagan bu man ularni fosh qilganimdan keyin abror stop guruhida elgabetelar голубойlar ateistlar yig'ilgan edi uni panturkizm pnejii g'oyalari orqasidagi odamlar bulan uni e, ko'rsatib u bilan niqoblanib millati ichidagi eng rasvo ishlarni targ'ibotchilari edi keyin uh, ko'rishib gaplashishlikka uh, chaqiradigan o'rinda chaqirdim chaqirgan joyimga bordim davo xolos ya'ni o'sha haligi e'tiborsizlik sindromi o'zining o'ta pastkash uslubini uh, bu uslub bilan uh, ommaga yoyish harakatea yani ko'rishdigiz siz yo'q ko'rishgani yo'q qochib ketdi kelgani yo'q hatto ke, ya'ni kelolmasligini o'zi uh, ham biladi keyin boshqa joyda bino oilamga ya'ni yuqorida aytdik e, benomuslarcha birovni oilasiga burun tiqib ikkinchi tarafni gapini eshitmasdan bunaqa ishlarni qilib yuribdi e, bizni uyimizga borganda nol ikkiga telefon qilib borgan chunki provokatsiya bunaqangi provokatsiyada chiqsam man uni urib qo'ysam nol ikki tayyor turibdi olib e, ketadi yana ham shov shuv bo'ladi o'shaning uchun qilingan harakatlar e, keyin e, bunaqangi reaksiyalarni oqibati natija bermayapti taxminan hozirgacha bir yigirmaga yaqin tuhmat qilgan birortasiga dalil keltirgani yo'q rasm bor dedi rasm yo'q ekan video bor dedi video yo'q ekan palonchi dedi u shaxs yo'q bo'ldi pistonchi dedi u palonchini puli dedi u bo'lmadi palonchini xotini kim bilandir urushib qolgan ekan o'sha xotin urushib qolgani man aybdor ekanman uni ham dalili chiqqani yo'q eridan <imdansimly> arazlab qolgan xotinlar unga borib meni shikoyat qilyapti abror muxtor aliyni eshitadi erim man <imdansimly> aybdor ekanman unga kimnidir xotini tug'mayotgan ekan abro muxtor ali aybdor ekan shular tuhmatlar endi onamni haqorat qilyapti sizni onangiz meni onam meni onam sizni onangiz u sizni ham onangizni haqorat qilyapti tagini surishtirsangiz bu odamni e, ya'ni yuqorida aytgan sakson foizlik benomuslarni ichida birinchi ikkinchi o'rinda to'pda turadigan odam bu nomus yo'q rujulat yo'q ya'ni qonunchilik bo'yicha hech qanday qo'lda hujjat yo'q dalil yo'q vijdon qonunini u tan olmaydi chunki vijdon yo'q payg'ambar alayhisalotu vassalom onanglarni so'kmanglar deganlar hadis shunda sahobalar aytgan yo ollohni rasuli kishi qanaqasiga ki o'zini onasini so'kadi san birovni onasini so'kasanku ha u ham seni onangni so'kadimi ha demak shunda onangni so'kkan bo'lasan dedilar u meni onam haqida nima deyayotgan bo'lsa o'zini onasini shunaqa qilyapti u meni onam haqida o'ta og'ir gaplarni gapiryaptimi geplar, imom hokimni mustadrok degan hadislar hadis to'plamlari bor mustadrok degani imom buxoriy va muslimning shartlariga ko'ra ular hadis to'plamiga kiritmagan hadislarni imom hokim to'plagan istidrok topgan qidirib shu hadis to'plamida abu xurayra roziyallohu anhudan rivoyat qiladilar sahih hadis bu bu gapni gapirsam odamlar meni haqorat qilyapti deb e, tarqatyapti talqin qilyapti vaholanki bu hadis bu kimnidir nimadir jinoyat qilsa jazosi bor ba'zi jazolar o'lim bilan jazolansa ba'zi jazolar kaltak bilan ba'zi jazolar mana bu hadis bilan jazolanadi bu o'sha toifadan riboning dedilar yetmishdan ortiq ubasi bor gunohi bor eng yengili o'zining onasiga erlik qilganga teng dedilar va arba riba riboning eng katta gunohi musulmonning obro'siga tuhmat tajovuz qilish mana shunga ko'ra meni onamni haqorat qilyaptimi onangni undoq qilaman onang demak u onasini o'shunaqa qilyapti unga nima deb javob berish kerak o'zi o'chayotgan shamni puflanmaydi o'zi yopishib yotibdi ipi ham tugagan moyi ham tugagan bular o'chadigan e, shamlar sham emasda bular o'chadigan tutunlar shuning uchun unga javob berishlik saviyasiga tushishni iloji yo'q unaqa chuqurlik unaqa past joyi biz tasavvur ham qila olmaymiz shu darajada past odamlar shu darajada endi unga qarshi raddiya beramiz desak e'tiborsizlik sindromidan foydalanayotgan bo'ladi maza qiladi anaqani gapi bor kim edi kimidi gyoteni gapimidi xullas yevropa olimlaridan e, bittasini faylasuflarni gapi bor man deydi cho'chqa bilan kurash tushishlikni yoqtirmayman birinchidan ikkalamiz ham loy bo'lamiz va bundan faqat cho'chqa xursand bo'ladi degan cho'chqadan battar odamlar bu gapimga har qanaqa sohada javob bera olaman bu odamlarni yugurtirayotganlar e, orqasidagi qandaydir klallar hozir ateizm g'oyasini neojadidizm g'oyasini elgbt g'oyasini targ'ibot qilmoqchi bo'lganlar avror stop guruhi bilan eplash olgani yo'q endi bu uslubni qo'llashyapti şey hozir man bu cho'chqa tabiat odamni urib qo'ysam cho'chqa tabiat odam uchun o'zbekiston qonunchiligi bo'yicha jazolanishim kerak va uni topib ham bo'lmaydi endi bu gaplar shunday qolib ketadi deb o'ylaysizmi hech qachon qolib ketmaydi hammasini hisobi bor hammasini hisobi bir video murojaatingizda okay. sizga nisbatan negativ yoki biron bir, bir tanqidiy fikr bildirganlarga ham mana shu so'z ishlatilgandi yoki aytgan e, hozir hadisda aytdingizu hadis bor dedigiz e, onasini so'kkan o'zini onasini so'kkan bo'ladi dedingiz hmm. yoki bo'lmasam o'zini aigi ribo masalasida zino qilgan bo'ladi dedingiz sizga nisbatan o'sha e'tirozlar negativlar bildirganlarga ham shunaqa so'z ishlatgansiz yo'q hech qachon man buni ham davosini qilganman hech qachon meni onamni haqorat qilmagan manga tuhmat qilmagan assalomu alaykum degan odamga hech qachon negativ gap gapirmaganman mana siz bilan hozir nechinchi marta gaplashyapmiz şey uchmi har bitta suhbatimiz ikki soat ikki yarim soatdan bo'ldi birinchi suhbatimiz milliondan проmotr oshib ketdi suhbatimizda mandan madaniyatdan chekingan birorta jumla eshitmagansiz eshitmaysiz ham o'zi bir ma'noda filologman man, man. jurnalistikani bitirganman adabiyotni yaxshi ko'raman va badiiy adabiyotda ishlatish mumkin bo'lgan jumlalarni tuzaman har doim va bizga qilayotgan tuhmatlar o'sha cho'chqa tabiat odamlarni qilayotgan jumlasiga man badiiy shaklda javob beraman chidamaydi ular ularga biz chidashimiz kerakmi man hech qachon uzuru inson avratini og'ziga oladigan odam saviyasiga tushmayman ular o'sha darajadagi saviyali saviyasiz odamlar endi badiiy shakldagi bizni javobimizni bular mana ko'ryapsizlarmi deb tarqatishyapti şey yo'q meni jumlamni yana aytyapman assalomu alaykum degan odamga hech qachon haqorat eshitmaydi hech qachon lekin menga haqorat qilgan odamlarga kommentariyalarda jumlalarda ko'cha ko'yda javob berish haqqim bor foydalanmasdan kechirib yuborsam ajr olaman foydalansam haqqim bor tushunarli abrol aka siz xohlaysizmi xohlamaysizmi figura bo'lishni xohlaymayman dedingiz lekin bugun sizni eshitayotganlar bor sizni ma'qullayotgan qilayotgan ishingizni targ'ibotlaringizn ma'qullayotganlar bor bo'lganligi uchun hozirgi taklifim savollarim yakunida muxlislar savoliga o'tishdan oldin juda oz fursat ichida biz qish oylariga kirib kelamizda balkim o'sha o'shalar orasida ham balki emas aniqroq sizga nisbatan ijobiy fikrda bo'lganlar sizga nisbatan hurmati cheksiz bo'lganlar bordir bugun siz bilan biz poytaxtda turib issiq uylarda yashayapmiz imkoniyatlar juda judayam zo'r va keng lekin shaxsan man o'zim işte, ishtirokchi işte, bo'lib borib ko'rganim aytaman bugun taraddudini ko'rayotganlar bugun ana shu qishni kunlaridan chiqib olishni o'ylayotganlar bor chekka cheki qishloqlarda ularga o'ziga xos mutasaddilar faoliyati kerak ya'ni gaz svet suv ularni farzandlari ham bordi. qandaydir shunday bir fikr aytingki ularga motivatsiya bo'lib bu yil hech bo'lmasa g'arbdan sharqdan bir 100 ta oilani mana shu muammolar yechilsa chunki biz siz bilan qiladigan suhbatimizni qayeridir yaxshilikka ishlamasa nima kerak bor bu suhbatni degan fikrda mana shu savolni mana shu taklifni o'ylagan edim oxiriga Agar iloi bo'lsa alloh ajr bersin degan payg'ambar alayhissalomdan hadis bor kim musulmonlarning dardini o'ylamasa u ulardan mas deganlar bu ma'noda sizni e, musulmonlarni g'amini xalqimizni millatimizni g'amini o'ylaganingizni o'zi meni quvontirdi e, bu hammamizni tashvishimiz man o'zi qishloqdan chiqqanman qishloqni bolasiman qishloqni sharoitini juda yaxshi bilaman paxta terish paxtani o'sha g'o'zapoya deydi bizda anaqasini yig'ishtirib olish yer haydash qishga tayyorgarlik qilish tapti qilish tandir uchun alohida o'tin yig'ish bularni hammasi qishloq aholisini zimmasida hozirgi kunda g'amini tashvishini qilayotgan narsa gaz masalasi tok masalasi ularni doim o'ylaydigan tashvishi mutasaddilarga albatta bu masalada katta mas'uliyat yuklanadi hazrati umar roziyallohu anhu madinaning bir chekkasida ot yo'lning notekisligi sababli yiqilsa qiyomatda shundan so'ralaman deb qo'rqaman deganlar hadrati umar xalifa mutasaddilar rahbar shaxsiyatlar shu masala bilan mas'ul bo'lgan odamlar qiyomatda so'raladi agar bor imkoniyatdan xalqning foydasiga foydalanmasa buni korrupsiya qilsa masalan e, gaz zapravkalar bor ularda gaz bor aholida gaz yo'q shuni shuni o'zini e, mansabidan foydalanib bulardan pul olib xalqni gazini kesib bularga berayotgan bo'lsa dunyoda jazosini oladi yo o'g'lidan yo qizidan yo kimdan yo o'zidan buni jazosi keladi qiyomatda albatta so'raladi chunki xalqni haqqi og'ir bu e, masalani bir tomoni ikkinchi tomoni bizdagi gaz trubalari gazni e, to'plab yetkazish uchun bo'lgan tizim sistema eski sssrdan qolgan sistema juda katta yangilanish usullari ketyapti meni ko'p shunaqa rahbarlar bilan shu soha bilan shug'ullanayotgan e, fidoyilardan do'stlarim birodarlarim yaqin do'stlarim ko'p bular o'sha e, haligi svet o'chgan paytida nima ishlarni qildi ko'rgan bo'lsangiz e, va millat uchun fidokor insonlar ko'p xalqimiz ichida tizim sababli yetkazib berolmasa mas'uliyatini qilsa bular javobgarlikdan qutuladi shunaqa javobgarlikdan qutulayin deb xudo uchun millatga xizmat qilay deganlar ko'p xalqimizni o'ylayotganlar ko'p faqat o'sha e, mansabini o'ylab mansabga o'tirdi pul qilishni o'ylab millatni qiyinchiligi evaziga pul qilishni o'ylaganlarni oqibati yaxshi bo'lmaydi ularga ollohni eslataman man bir oddiy shaxs sifatida alloh taolo ko'rib turibdi siz bitta bir kun ishlarsiz o'n kun bir yil ishlarsiz lekin so'ralasiz shu xalqni qiynalgani evaziga topgan pulingiz harom bo'ladi man bitta misolini aytdim gaz zapravkalar misolida e, va ularga ko'mir yetkazib berish bor e, gaz trubalar tortilgan kesib tashlangan mahallalar bor endi tortilishi kerak bo'lgan obod mahallaga ajratilgan pullar bor bularni hammasini xalqning xizmatiga sarflashlik kerak va bu fursatdan foydalanib siz bergan savoldan ilhomlanib bu narsani alloh subhana va taolo ko'rib turganligini eslatamiz o'zimiz ham qo'limizdan kelganicha boylar bor masalan toshkent sharoiti bor shahar sharoitidagi insonlar bor qishloqlarda ko'mir yetishmovchiligi bormi qishloqda hozircha tizim yetib bormagunga qadar boylar kambag'allarni shu qishdan chiqarlik o'tinlarini qilib bersin bu ham yaxshilik bu ham sadaqa joriya o'sha oilasidagi bolasi oilasidagi e, ayoli e, rohat bilan ota onasi duo qilib qishdan chiqib olsa alloh taolo qiyomatdagi qishdan o'sha odamlarni qutqaradi demak juda yam xohlagan bo'lardik aynan bahor oylarida yoki bahor oylariga qadar o'quvchilar ayollar onalar otalar chiqib bu yil qishdan zo'r chiqdi digan internetda tarqalsa ham mayli juda judayam xursand bo'lgan bo'lardik va albatta suhbatdoshimiz abror muxtaraliy bularni fikrlariga o'zinglarni komentariy qoldirasizlar biz suratlarni joylab aynan abror muxtaraliyv bilan suhbat qilamiz deganda sizlar savol yo'llagansizlar ana shu savollarga gal va navbat keldi ana shu savollarni beramiz bismillah nurbek qoraboyev assalomu alaykum cho'tka tv ijodkorlari savol siz bir kishi bilan bahslashsangiz ko'proq nimani xohlaysiz gapdan yutib chiqishnimi yoki olloh yo'lida haqiqat nima asosan har xil bahslar orqali sizni taniganmiz va mana shu kunga qadar sizni kuzatishda davom etamiz va albatta yana bitta savollar bor ekan gapirgan gapingizdan afsuslangan paytingiz ham bo'lganmi deganlar eslatib o'taman nurbek qoraboyev ho'p rahmat nurbek qoraboyev bergan savolingizga bahsni e, ya'ni kriteriyasiga ko'ra bahs qilinayotgan mavzuni qarshi taraf to'g'ri tushunishligini maqsad qilish kerak meni g'oyam e, shu imkon qadar e, haq bo'lmagan mavzularda bahsga kirishmayman yaxshi o'zlashtirmagan mavzularimda bahs mavzusini ochmayman yaxshi o'zlashtirgan yaxshi tushungan mavzuyim bo'lgandan keyin qarshimdagi tarafni adashgan noto'g'ri narsasini to'g'irlashlikni harakat qilaman o'zimni yutib chiqishligim bu yerda birinchi plandagi gap emas agar e, haqiqatga erishish haqiqatga yetishish e, masalasi bo'lsa unda haqiqatni man ham hali topolmagan bo'lishim kerak qarshilar ham topolmagan unda maqsad faqat haqqa erishish uni bahs deyilmaydi uni nima deyiladi muzokara deyiladi muzokara ikki taraf muzokara qiladi o'ylab haqiqatga erishiladi lekin bahsda qarshi tarafni E, o'sha şey, e, adashgan joydan chiqarib to'g'ri yo'lga ko'rsatib qo'yishlik uchun maqsad qilingan bo'ladi albatta bu allohni roziligi uchun bo'lishi kerak obro' mansab martaba uchun emas gapirib qo'ygan gapingizdan de afsuslanganmisiz dedilar gapirgan gaplarimizdan afsuslanganlarimiz ko'p bo'lgan ba'zan to'g'ri e, ma'noni ifoda qilish uchun misol keltirganmiz u misolni noto'g'ri tushunib odamlar bizga adovat qilib yuradi hozirga qadar masalan deylik e, bir e, bizga muxolif bo'lgan odamni ateist guruhlari masxara qilib chaynab uni haqorat qilib har narsa qilib yotishibdi u bizga muxolif bizni yomon ko'radi u odam lekin o'sha ateistlarni guruhida uni bizni hurmat qilgan odamlar ham haqorat qilib so'kyapti bitta misol aytyapman keyin man chiqib jonli efirda aytdim nima bo'lgan taqdirda ham bu odam bizga muxolif bo'lsada ateistdan bu bo. shuni shuni bizga muxolif deb o'ylab sizlar o'zinglarcha haqorat qilmanglar manga hech kim tarafdor bo'lish shart emas dedimda de, yerda bir misol keltirdim shu misolni afsus qilaman keltirganimga ruslarni bir maqoli bor bu o'zi shunaqayu lekin o'zimizni shunaqa degan maqol shuni keltirdim u anai odam meni onamni so'kdi deb yuribdi shu kungacha yo'q seni man himoya qilish uchun misol keltirdim balog'atda misolda xato bo'lmaydi misol tashbih qilinadida shuni noto'g'ri keltirdim o'zimizdan deb qo'ysam bo'lardi shunga o'xshagan bor jumlalarni masalan men suhbat bahs qilsam keyinchalik vaqtim bo'lsa yoki <laughs> yo'l <laughs> yo'lakay <laughs> bo'lsa eshitib ko'raman xatolar <laughs> ko'p o'sha xatolarni isloh qilishlikka harakat qilib boramiz bitta misol shu to'g'ri ma'noni iroda qilganmiz jumla noto'g'ri chiqqan hozirgacha bergan javoblaringiz ichida bugungi intervyuda yo'qmi afsuslanaani bugungi intervyudami endi bundan keyin eshitib ko'ramiz bilamiz hop buyuk tuvron deb yozib qo'yibsizlar nikinlarni savolinglar lekin bilmadim nechta xotiningiz bor nechta odamni qamatgansiz va yana bitta narsani aytaman man abror muxtaradan farqli o'laroq juda madaniyatimni chelovomaigan odamman bu gapni manga ishlatmang boshqa agar bermasangiz shu savolni qo'rqoq bo'lgan bo'lasiz men uchun debdi san uchun ham boshqa uchun ham abror akani gapi to'dalashib kelaring m savolga javob bering nechta xotirningiz bor nechta odamni qamatgansiz ho'p savol so bergan <laughs> so <gülüyorGülme> <gülüyor e, odam damini olsin malades ishlayapti savol menimcha xotinga yaramaydigan odamlarni gapi bu buyuk turonmisn shunaqangi buyuk turon nomini orqasiga berkinib olgan juda ko'p buyuk safsatabozlarni ko'ryapmiz nechta odamni qamatgansiz ho'p Misal, misal aytey, mm, da, e, bu ham tuhmatlardan bittasi o'sha o'shani xo'ja masalasini yana qaytadan kavlashyapti bu qiziq hodisa misol bitta misol aytay tarixiy misollardan bittasi madina munavvarida munofiqlik sho'basi paydo bo'lgan munofiqlik firmasi madinaga payg'ambar alayhissalotu vassalom hijrat qilmaslaridan oldin munofiq degan gap yo'q yo musulmon yo kofir bor munofiq qanaqa desa munofiq o'zini nomini chiroyli qo'yib oladi asli emas masalan buyuk turon deb qo'yib oladi o'zi shashpar mahalladan bo'ladi buyuk turonga umuman aloqasi bo'lmaydi shu munofiq payg'ambar alayhissalotu vassalomning oilalariga tuhmat qildi shu munofiqlar oysha onamizni zinoda ayblashdi keyin alloh taolo oyat nozil qildi nur surasida oysha onamizni oqladi e'tibor bering munofiqlar bu masalada kaltak yeganlari bor bu masalaga tavba qilib qilmasdan bekinib qochib ketganlari bor bu masala tugagandan keyin bir muddat o'tib oysha onamizga yana zinoda ayblash paydo bo'ldi rofiza degan guruh ularga qarshi ahli sunda javob berdi yo oysha onamiz pok oyat nozil bo'lgan yana bo'ldi yana javob berishdi yana bo'ldi yana javob berishdi hozir ham bor hozir ham javob berilyapti bu nimani bildiradi bir insonni ya'ni shaxsiy adovat bilan hasad bilan yomonlash u odamni yomon ekanligini bildirmaydi man o'zimni yaxshi odam demoqchi emasman bu bilan man bir kishini qamatmiyman qonunchilik bo'yicha ham qamatmayman qamash tergovchilarni prokurorlarni e, sud tizimini ishi ular o'zini ishini qiladi ular e, dalilga boshqa narsaga qaraydi bu savolni berayotgan odamlar o'ta sharafsiz odamlar buyuk turon nomini orqasidagi shashpar mahallalik sotaqo'zi bu gaping uchun san damingni ol boshidagi gapimiz aqling yetsa kel anu yoqa <laughs> qarab gapring kamera aqling yetsa kel to'g'ridan to'g'ri gaplash biz bilan gaplasha olmaydi nimaga chunki buyuk turon nomini orqasiga bekingan munofiq yuzini ko'rsata olmaydi o'zini aslini ko'rsata olmaydi mulilarni savli q'yib turaylik bitta gap keldi aka endi mana shu yerda gapiraman kesmaydi bizada baribir aburol aka mana shu intervyularimizni ko'pida shu gapni ishlatgansizda mana shunisida ham kimgadir задевать qilib olib kel давай abrol aka endi o'tirib chok syomka qilib man gaplashaman desa olib kelaveriygmi любoyni olib keling bo'ldi mayi bilib oldim rahmat bilib oldik demak mobodo niyatinglar bo'lsa baqsga bemalol ochiq oydin bo'lar ekan keyingi savolga o'tamiz oybek sagatov assalomu alaykum yaxshimisiz tv jamoasi va abror muxtor assalom savollarim shundan iborat bir nega bir necha yillar asrlar oldin siyosat hech ham chiqishmaydi siyosat bilan hech ham chiqishmaydi din ya'ni doimo din siyosatga siyosat dinga qarshi va bu yurish davom etmoqda bularni orasida va xavfsizni xavfsizini qanday anglash mumkin birinchi savollar ho'p bu bir tomonlama savol savolga alohida tashakkur lekin bir tomonlama savol din hech qachon hech qachon e, siyosiy e, sabab sifatida foydalaniladigan yo'nalish emas din bu juda buyuk ta'limot insonni qalbini ruhini jasadini hayotini ta'minlaydigan narsa siyosatni turlari bor diktaturalar bor zolim siyosatchilar bor adolatga yaqin zulmi kamroq e, siyosatchilar siyosatlar bor o'sha siyosatchilar siyosatlar dinni o'zini yo'liga yurgizmoqchi bo'lsa din ularni yo'liga yurmaydi o'sha ma'noda o'shanaqangi siyosatchilar dinga qarshi e, nimadir qilmoqchi harakat bo'ladi lekin dinga qarshi bo'lgan odam quyoshga qarab puflayotgan odam sufaollar so, aytadiki chirog'iniki haq yondirdi qo'ydi uni kim puf dedi soqoli kuydi deydi olloh dinini yondirib qo'ygan unga puflagan odam o'zini soqoli kuyadi shuning uchun bu bir ma'noda endi i hozirgi jamiyatda siyosiy harakat bu o'zbekistondagi demokratik jamiyatni xalq boshqaruviga qaratilgan yo'nalish va bu demokratik sekulyar deyapti hozir ya'ni dunyoviylik asosiga qurilgan davlat islom dinini taqiqlagani yo'q istisnoli holatlar bor ba'zan ro'mol haqida soqol haqida qayerdadir narsa chiqib qolsa u siyosat ro'molga u siyosat soqolga qarshi degani emas kimdir o'shandan e, siyosiy ma'noda foydalanyapti degani bitta qiziq narsani aytayin hozir hech kim e'tibor bermayapti bir paytlar yo юридическийda yoki qaysidir katta bir e'tiborli universitetda o'qiyotgan bir bola bor edi ismi farrux adashmasam universitetda soqol sababli katta shov shuv ko'tarib o'qishdan ketgan edi e'tibor bering o'sha bola soqol masalasini ko'tarib siyosiy maydonga olib chiqib o'zbekiston siyosati soqolga qarshi degan fonni yaratib o'qishni tashlab ketgan edi hozir shu bola jurnalistikada faoliyat yurityapti kun uzda menimcha soqoli yo'q nima deb tushunasiz buni u bolani shaxsiyatini hurmat qilaman yaxshi bola lekin nima o'yin o'ynaldi musulmonlarni soqoli bilan siyosiy o'yin o'ynalganini isboti bu nimaga o'qishdan soqol deb ketdida tashqariga chiqib jurnalist bo'lib soqolni olib yuribdi siyosiy o'yinmi siyosiy o'yin buni ongi yetishlik uchun bu masalani siyosiy o'yinligini tushunish uchun shoshib hukm chiqarmaslik kerak din siyosatga qarshi siyosat dinga qarshi yo'q bu yerda shaxslarni siyosiy o'yinlari bor o'sha o'yinla qarshi kori ataylab qarshi ko'rsatiladi o'zbekistonni butun dunyoda dinga qarshi e, davlatlar ro'yxatiga kiritish yuqoriga pastga tushirish o'yinlari nima bilan bo'ladi ko'zim bilan ko'rib qulog'im bilan eshitgan voqealar amerikaga borgan na namozi bor na niyozi bor hech narsa diniy diyonatdan uzoq odamlar soqol qo'yib olib amerikada boshpana olamiz o'zbekistonda soqoliga qarshilik bor deb da'vo qilib yurganlar bor o'zi namoz o'qimaydi namoz o'qish o'qimaslik o'zini javobgarligidada e, lekin bu siyosiy o'yin bu fransiyaga boribvorib o'zbekistonda elgabet e, ruxsat yo'q men elgb degan e, ateist guruhlar bor nomlarini ham bilaman ahmed sherzod degan bolalar bor hozir bizda yuribdi o'zini e, ateist guruhlarida qahramon ko'rsatib o'zini elga betemiz biz, biz bizga fransiyadan boshpana bering degan siyosiy harakat siyosiy urinishlar o'zini kim bo'lsa ko'yga soladi shuning uchun e, abror muxtor alini e, provokatsiya qilmanglar nomlaringlarni aytib sharmandalarni chiqarib qo'yadi bu bolalarga hech kim indayotgani yo'q meni gapimni tekshirishsin tekshirishsin farruxni qilgan ishini nima nima sababdan bu ishni qilganligini aytishsin haqiqatda soqolni himoyasimidi nimaga unda hozir soqol yo'q yoki siyosiy harakatmidi nimaga unda o'qishdan ketdi demak millatimizni siyosiy islohotlarini ko'rolmay turgan guruhlar bor inqilob xohlayotganlar bor o'zbekistonda inqilob qilsak qoraqalpoqda boshlashdi to'xtadi davom ettirishmoqchi edi mana shu o'yinlar norozilik kayfiyati kuchaytirilaversa din siyosatga qarshi siyosat dinga qarshi degan gap takrorlanaversa gitlerni axborot e, masalalari bo'yicha maslahatchisi bor edi gobels degan shuni siyosati bo'ladi u nima qilgan yolg'on tarqatib norozilik kayfiyati tarqatib xalqni ko'tarish va o'zlarini maqsadlariga ishlatish shuning uchun bunaqa tez xulosa qilmaslikni tavsiya qilaman keyingi savollari oybek sakatovni shaxsiy hayotingiz to'rt devor <laughs> orasida <laughs> qolishi kerak bo'lgan gaplar <laughs> ommaga chiqib ketdi erkakning eng nozik nuqtasi ayol <laughs> kishi degan gapni sizda ko'rdim <laughs> va shunday qiyin vaziyatdan tushkunlikdan qanday qilib chiqib ketdingiz javob uchun oldindan rahmat umid qilamanki savollarim tv akalariga ma'qul kelib o'qib eshittirishadi salomat bo'lsinlar <laughs> to'g'ri mulohaza qilyapsiz lekin agar siz rostgo'y bo'lsangiz o'zingizni oqlashlik mashaqqatiga tushmaysiz gapingiz rost bo'lgandan keyin hamma joyda rost gapirasiz yolg'on gapirib qo'ysangiz oyog'ingizga chalkashasiz bir kun bu bir o'sha chiqib ketgan narsalarni faqat manbai bir dona joydan xolos demak qandaydir maqsad bilan yozilgan oldindan harakat bo'lgan keyinchalik man o'zimni auramda o'zimni doiramda o'zimni oilamda Iı, har narsaga qarshi borib farzandim uchun oilam uchun butun dunyoga qarshi borib oilamni saqlab qolish uchun harakat qildim hozirgacha shu meni vazifam vijdon oldida allohni huzurida javobgarlikka tayyorgarlik qilish odamlarni gapiga emas odamlar tarqatayotgan hozir o'sha yuqorida aytganingiz o'sha to'ng'iz tabiat odam meni qamaldi deb post qo'yib qo'yibdi hozir bir kishi yozdi menga <laughs> bunaqa tuhmatlarni qilishaveradi lekin ularga javob berishlikka mani mashaqqatim yo'q qanday chiqib ketdingiz chunki kirib qolmagandimki to'pikka to'g'ri hayotda biz mavlono rumiyni ajoyib gapi bor rumiy Rumi aytadiki yiqildi deb o'ylamang o'ylamang sindim cho'kdim kelgusi bahorgacha faqat bargimni to'kdim biz yana gullaymiz bizni sindi cho'kdi deb o'ylagan odamlar adashadi man bir misolni ham aytdim bizga buni kemasi cho'kdi deganlar bizni kemamizni suv osti kemaligini bilmaydi tushunarli ho'p bek ali assalomu alaykum savolim muso alayhissalom fraunni chiroyli muomala qilib da'vat qilgan siz nega qo'polsiz qo'pol shaklda da'vat qilasiz ya'ni siz muso alayhissalomchalik dag'al qo'rs emassiz boshqalar fir'avn singari ablahemasku hmm. bu muaviy roziyallohu anhuni gaplari muaviy roziyallohu anhuni oldilariga bir kishi kelib qattiq gapirgan oy taxtdan tush nima qilyapsan deb xullas qattiq gapirgan deganda u kishi aytganlar ey san muso emassan man fir'avn emasman alloh taolo musoga اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى ديك آية باريلار حارم بلان موسى عليه السلام فرعون باريلار انجا فقولا له قولا لينا ديك ملايم يبني يبرين لار لعله يتذكر شاية إسلسة أو يخشى يوك الله لن قرسة ديك بنا أشدتان aytyaptilar bu tarixiy hodisa to'g'ri bu mulohazalarini qabul qilaman qo'limdan kelgancha da'vatda muloyim bo'lishga harakat qilaman lekin meni aqidamni so'ksa xalqimni qotilga chiqarsa meni qahramon ajdodlarimni bachchavoz desa unga qanaqa qilib muloyim gapiraman men qanaqa qilib unga muloyim bo'lishim kerak ba'zan muloyimlik ba'zan muloyimlik qo'rqoqlikni alomati bo'ladi o'rni kelganda g'azab qilish kerak hadrati umar roziyallohu anhu muloyim edilar lekin o'rni kelganda qattiq g'azab qilardilar g'azab chiqishi kerak bo'lgan o'rinda g'azab qilmagan odamni eshakka o'xshatiladi g'azab qilinadigan joy bor kallani egib turilayvermaydi eee... va sizni gapingizni qabul qilamiz agar da'vat uslubimizda qo'pol joy hech kimga raddiy emas bahs maydoni emas to'g'ridan to'g'ri suhbatimizda qo'pol gapirayotgan bo'lsak uni isloh qilamiz tashakkur assalomu alaykum ijodkorlar va ustoz domla bir maqol bor shu maqolni sizni fikringizga sizni fikringiz shu maqolga albatta bu maqolni xalq yaratgan domlani aytganini qil kıl, qilganini qilma siz o'zingizni shunday domlalar qatoridan uzoqdaman deb hisoblaysizmi chunki ko'p sizga qarshi videolar ko'rdim albatta montaj emas u lekin ilmingizga juda hurmatim baland debdilar hmm. isoqova ho'p e, domlani aytganini qil kıl, qilganini qilma degan maqol xalq e, yaratgan va orqasida asosi bor asosi bor asosi nimadan iborat desa domla aytaveradiyu teskarisini qiladi degani emas bu yuqorida aytdim man e'tibor bergan bo'lsangiz man nima deyishimdan qat'iy nazar siz uni o'zingizni mezoningizda tushunasiz kim domlani aytganini qil kıl, qilganini qilma degan maqolni domla amal qilmaydi deb tushunsa demak o'zi amal qilmaydi qilmaydiganlardan shunaqa tushunyaptida maqol boshqacha domlani aytganini qil nimaga domla san qila oladigan gapni gapiradi qilganini qilma chunki qilolmaysan laylakni yurishini qilaman deb chumchuqni choti yirilibdi domla bo'lish uchun mulla bo'lish uchun ancha mashaqqat bor domla senga besh vaqt namoz o'qi deydi o'zi tahajjud o'qiydi domla sanga ramazonda ro'za tut deydi o'zi dushanba payshanba ro'za tutadi domla sanga zakot ber deydi u zakotdan tashqari ehson qiladi haqiqiy domla endi man o'sha domlalardanmanmi yo'q man o'zim bunaqa demayman manda de, e, talabaman dedim boshida ham aytdim mansab martaba shuhrat parastlik unaqa narsa yo'q man birovlarga uni qil buni qil deb o'sha ishni teskarisini qilib yurgan munofiqma emasman qo'limdan kelgancha harakat qilib yurgan odamman lekin e, isoqova e, janobi oliyalari to'g'ri tushuning siz maqolni siz o'zingizga burmang domlani aytganini qilib turavering siz qilganini zotan hali qilolmaysiz ilhom ali assalomu alaykum savolim avvalo sizga allohga rozi bo'lsin avvalo sizga savolim alloh rozi bo'lsin savol yoqimsiz bo'lsada uzr so'rayman ijtimoiy tarmoqlarda faolman juda sizning qaynonangiz qaynotangiz bilan yig'lab intervyu berishganini ko'rdim siz esa ularni yolg'on gapirishdi deganda aybladingiz deyaptilar savollarni ma'nosi shundan iboratki va ularga nima foydasi bor bundan ma'nosi shunaqa siz yolg'on deb ularni aybladingiz ular interyu berishdiyu yig'lab deyaptilar ho'p shu savoldan bu kishiga nima foyda bor foyda yo'q ya'ni qaynotam kayna onam meni ayolimni onasi ayolimni dadasi biz ular bilan o'sha intervyugacha o'sha intervyudan keyin kelishib olganmiz ma'lum bir shaxsiy e, mubolag'ali masalalarda ozgina shunga e, o'xshagan narsalar bo'ldi keyin kelishib olganmiz hamma rozi rizolikda de, hayotimizni davom ettiryapmiz yana qaytib aytyapman ba'zi bir odam manga chiqib shu gapni gapirdi mashhur odam mashhur bir allomani o'g'li chiqib turib mana e, oilasida undoq bo'ldi bundoq bo'ldi ya'ni hasadi bor adovati bor uni ham haligi e'tiborsizlik sindromi bor unda ham shu gapni qo'zg'ayapti kim man aytdimki men bilan o'zingni solishtirma man bir dona qizimni baxti uchun otasiz katta bo'lmasligi uchun butun dunyoga qarshi turib berdim hatto shu masalada hatto shu masalada butun dunyo meni ustimga kelganda ham man oilamga qanotimni ostiga olib turdim hammang kelaver dedim san beshta bolang bilan xotiningni dadasini uyiga tashlab kelgan odamsan ya'ni buni nima uchun aytyapman manga aytilingan savolga o'zingga qaragin deyapman san qilolganing yo'qku beshta bolangni boshini silaganing yo'qku hozir seni xotining boshqa erga tegib yashayapti boshqa odam seni bolalaringni boshini silayapti bu ayb emas masalan ajrashish bo'ladi taqdir bo'ladi lekin san gapirma uni dedim unga bu kishiga ham shu meni qaynotam u meni qaynotam meni qaynonam u meni qaynonam o'zimiz hal qilib olamiz demoqchisizdamam o'n marta aytyapman buni bu oilaga tiqilgan burun peshonada basharasida turishi kerak bularni meni oilamga sassiq burnini tiqmasin birortasi saida islamova hurmatli domla va domlalar ilm ahillari erkaklarga ayollarni nomahramlar ko'zidan asrang deysizlar lekin shunday nomahramlik chegarasi qayergacha hmm. va bir voqeani bu yerda eslashib bir ayol dindor erkagni ayoli nomahramlarga to'sgani evaziga doktorga murojaat qilganda ayoli u'rgani murdasi ustida turgan ekan mana shu holatga qanaqa baho bera olinglar internetda tarqalgan bu narsa deyaptilar islomni to'g'ri tushunmaslik islom ta'limotida mahram nomahramlik oilalar o'rtasidagi muqaddas tushunchalarni saqlash uchun e, zarur birovni xotini boshqaga boshqani xotini birovga e, aralashib ketmasligi uchun lekin tibbiyot sohasi tibbiyotda zarurat bo'lganda mahram masalasi ko'tarilad digan qoida bor darurot tubihul mahzurot deydi zarurat o'lim e, holati bo'lib turganda uni mahram ko'rsin nomahram ko'rsin deyilmaydi shariatni bilgan odam bu narsada qoqilmaydi uni xato qilgan odam islom bilan xato qilmayapti islom buyurgan ishni qilmasdan xato qilib o'ldiryapti mobodo shunaqa o'lgan bo'lsa bunga islom javob bermaydi domlalar domlalar javob bermaydi domlalar islomni haqiqatini o'rgatadi endi bu savolni bergan odamni ham islom ta'limotidan to'g'ri tushunchasi yo'q to'g'ri tushunchasi bo'lsa bu savolni bermaydi domlalarni ham aybi yo'q islomni ham aybi yo'q islom bunda o'zini e, yo'lini ko'rsatgan ular e, vaziyat bo'lib tursa cho'chqa go'shtini yeyish joiz ochlikdan o'layotgan bo'lsa tomog'iga bir narsa tiqilib qoldi qarasa ichadigan hech narsa yo'q aroq turibdi ichibyuborsa joiz o'lib o'lmaslik uchun ayol kasal bo'lib turibdi nomahram erkakka ko'rsatmasa o'ladi joiz joiz buni joiz o'rinlari turgandan keyin uni o'ldirib qo'ysa islom aybdor emaski islom zotan joiz deyapti shuning uchun e, yoshlarni bilmadimda sssr e, tizimini e, psixologiyasi bor davom etayotgan ozgina e, qolintilar bor shunaqa Şun, psixologiyadan bittasini fikrlaydigan e, shunaqa e, fikri bor ular domlalarni hammasini ayblaydi birinchi boylarni ayblashadi boylar hammasi quloq qilinishi kerak va domlalarni ayblardi ular hammasi jamiyatni e, orqaga tortgan bo'lishi kerak adabiyot terroristik adabiyot shunaqa bo'lgan o'shan uchun chiqqan adabiyot asarlar e, lekin unaqa emas boylar millatni ichida agar soliq bo'lsa e, domlalar mullalar islomda halol haromni to'g'ri noto'g'rini joiz nojoizni o'rgatib tursa podshohlar adolatli bo'lsa yer usti yer ostidan yaxshi biz uchun agar podshoh zolim bo'lsa boylar baxil bo'lsa domlalar mullalar fosiq bo'lsa unda yerni osti ustidan yaxshi bo'ladi bularga bog'liq shuning uchun oldin o'rganish kerak bir misolni ko'rsatib hammaga uni tamsil qilmaslik kerak qiziq hodisani ko'rdik yaqinda mashinasini orqasiga e, xotinini o'ligini solib olib ikki kun aylantirib yuribdi deb de, rosa tema qilishdi to'g'rimi uni deyishdi qabristonga olib borib ko'mmoqchi ekan qabrda e, go'rkov ruxsat bermabdi e, ro'mol o'rab qo'ygan ekan avtomat bilan rasmga tushgan ekan bolalarini hujraga bergan ekan urib o'ldiribdi doktorga ah, oli oxiri yolg'on bo'lib chiqdi prokuratura shug'ullangan hammasini surishtirdi yolg'on bo'lib chiqdi tuhmatni tarqatganlar o'sha haligi to'ng'izh tabiatlar birortasi chiqib uzr so'ragani yo'q bu e, savol bergan e, ayol kishi hmm, saida islomova saidaxonga tegishli emasda endi bu gapim u kishini cho'chqa tabiat demoqchi emasman lekin cho'chqa tabiatlar tarqatib yurgan narsadan e, bittasi bu gap olingan mavzu tushunarli hmm. ta'sirlanib qolmang ulardan demoqchiman yana xuddi shu mavzudan uzoqlashmagan holda мечта движение и результаты deb yozilgan nik osda kelibdi keling domla sizdan bir iltimos ilm ahli domlalar haqida yomon gapirayotgan insonlar uchun alohida kadrga qarab qattiq tanbeh berishingizni so'rayman shtobi boshqa platformalarda kesib tarqalishlik faoliyati tvda juda judayam zo'r shuning uchun iltimos debdilar domlalar haqida ilmlilar haqida gapirayotganlarga qarshi kadrga qarab gapirsinlar va kesib tarqatisin ho'p qiziq hozir sal oldinroq yumshoqroq gapiring deyishadi bu kishi qattiqroq gapiring deyishyadi bittalari tez gapiring deyadi bitta sekin gapiring deyishdi birinchidan zakaz olmaymiz va domlalar haqida faqat domlalar emas ahli ilmlar haqida xalqni millatni peshvosi bo'lgan insonlar haqida nojo'ya tuhmat gaplarni tarqatish qur'oni karim oyatlarida ochiqchasiga munofiqlik ekanligi aytilgan alloh taolo qur'onda o'zini ismi jalolasi bilan ulamolarni va payg'ambarlarni bitta safda zikr qilgan qul abillahi va ayatihi va kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad ba'da ayting ey muhammad alayhi salom ollohni uning oyatlari ulamolar uning oyatlari ulamolar domlalar mullalar qorilar ni va uning rasulini masxara qiladilarmi shuni istehzo qiladilarmi uzr aytmasinlar iymondan keyin kofir bo'ldilar degan domlani gapirsa tuhmat qilsa shuning uchun ulamolar fatvo e, kitoblarida fatvo e, boblarida qorini masxara qilsa pastga ursa istehzo qilsa o'zi kofir bo'lib xotini talo bo'ladi degan xatarli bu qadimgi tabiblar eski tabiblar juda og'ir kasal bilan kelgan odamni bir birinchi so'rashar ekan san birorta olimni birorta domlani g'iybat qilmaganmisan yo'q desa keyin davo izlashar ekan ha deysa san oldin tavba qil bu o'shani asorati ekan domlalar haqida keyin man kechagi suhbatimizda kecha bir jonli bir joyda suhbat qildikda shu joyda aytdim man mustaqil bo'lganimizdan keyin hamma jabhada muammolarga uchradik e, iqtisodda siyosatda e, madaniy hayotda adabiyotda she'riyatda va domlalar muammolarimiz bor kadr masalasida muammo bor domlalar e, boshqa sohalarga solishtirsangiz ulardan ko'ra hamin qadar ishlarni olib boryapti nechta masjid bo'lsa imom joyida xalqqa jumada ma'ruza qilyapti halolni haromni o'rgatyapti kamchiligimiz bor lekin qilyapti bular lekin boshqa sohalarchi savol bergan odamni sohasini so'rash o'zidan so'rasin oynaga qarab man nima sohani egasiman desin o'zi javob bersin o'sha sohada nima qilyapti u domlalarni savol bergan birodarimiz domlalarni tarafini olab aytyaptilarda shu domlalarni yomonlayotganlar o'zini sohasida nima qilyapti kecha adabiyotshunoslarga man xitob qildim erkin vohidov dunyodan o'tdi qani she'riyat kim she'r yozyapti erkin deb ijodini e, hech yo'q tengiga o'sha atrofida kim she'r yozyapti qani adabiyot abdulla oripov dunyodan o'tdi qani adabiyot qani she'riyat tohir malik dunyodan o'tdi qani roman navislik qani kim roman yozyapti hozir yo'qu bitta yarimta odam bor qolgani yo'q tilimiz haqidaku meni tilimni ochmasin tilimiz haqida hamma narsa oyoq osti bo'lib yotibdi bitta harfga hali kelisha olganimiz yo'q o'ttiz yil bo'ldi lotin harfiga o'tamiz hop o'tdik shda s bilan eshni foydalanyapmiz kompyuterda qiynalib ketasiz tutuq bor bitta harf bitta harf tutuq bitta harf ishoqni ishoq deb o'qiysiz hamma yogni kasha malashasi bo'li chiqib yotibdi endi oxiri nima qilishdi yumshoq he bilan qattiq he ey turkiyani harfini bizga kiritishmoqchi bir qarorga kelish kerakda hozirgi adabiyot hozirgi biz o'qiyotgan manbalarni to'qson foizi kirilda man o'sha paytda chiqib gapirdim bu ves minstrda suhbatda gapirdim ho'p hozir nimaga bunga tegyapmiz butun adabiyotimiz butun manbalarimiz kirilda turib tursin hozir lotinchaga e, o'tamiz lotincha ikkita bo'lib qoldi buni qilishayotgani yo'qu domlalarni gapirib nima qilasizlar har kim o'zini sohasini qilsin shunda qilsinungacha ham ish bor e, ham tabib tibbiyotini qilsin kecha bir kishi savol berdi nima qilsak uyg'onamiz rivojlanamiz bitta gap bilan javob bering man aytdimki har kim o'zini ishini qilsin rivojlanamiz shuni qoida qilsin hamma rivojlanamiz rahmat uzb qambarov assalomu alaykum ustoz debdilar va bo'limlarga bo'lganlar hmm. savollarni ya'ni navbatma navbat birinchi savollar ustoz abror muxtaraliga qachon rasman davlat ishiga qaytasiz birinchi savollari <laughs> bilmayman agar e, taklif qilishsa hozirgi ishlarim sababli rad javobini bersam kerak lekin ustozlar majburlashsa mana bu joyda xizmat sanga deyishsa qaytishi mumkindir lekin hozir kecha <laughs> bir kishi bilan gaplashsam u kishi aytadi ishdan bo'shab oldingizmi deydi ha desam ishlayotganlar bilmasin uni deydi nimaga desam siz tortayotgan rohatni ular bilmaydi deydi bilsa hamma bo'shab ketadi deydi bu endi qiziq bir latoyifa qilib gapiryapti rasmiy ishda işte ishlasangiz e, uyquda halovat bo'lmaydi askarga o'xshaysizda şey, har doim xizmatmi xizmat lekin xizmatdan qochmaymiz lekin men uni orzu qilmayman qaysidir mansabga qaysidir siyosiy jarayonga kirishlikka meni orzuyim yo'q e, rasmiy ishga qaytish umidim yo'q bundan keyingi hayotim tijoriy o'zimni shaxsiy e, fuqaro sifatida siyosiy qarashlarimni e, ilmiy diniy qarashlarimni qo'ldan kelgancha tarqatib yashash umidim bor kerak bo'lsa lekin foydalanishligi mumkin yaxshi ma'noda to'g'ri ma'noda ustozlar majburlashsayan diniy qo'mitadan diniy idoradanmi masalan e, diniy idorada ulamolarimiz bor ustozlarimiz bor shayx muhammad sodiq muhammad yusuf maslakdoshlari bor maslahat qiladigan odamlarimiz bor sizni vazifangiz mana shu joyda desa biz millat vazifasini o'zimizga vazifa deb olganmiz ya'ni bizga hozir e, ishdan bo'shash xizmatdek ko'rindi chunki yuqorida aytdim otilayotgan toshlar boshqaga tegib ketmasin o'zimga tegmang otlaring mana man turibman alohida chiqib oldim otlaring qo'lingdan kelganicha endi mana bu joyda sanga xizmat desa o'sha joyga borib xizmat qilaveramiz xo'p ikkinchi savollar qachon zahiriddin mansur bilan primoy efirda bahs qilasiz sizga ko'p raddiya beryapti va ilmsizlik qilyapti iltimos shu savolni bering chot debdilar yuqorida ishora qilgan odam shu edi shu odam e'tiborsizlik sindromi bilan kasallangan bu bola dadalari butun millatni ustozi hurmat qilamiz aloviddin mansur rohimahulloh millat uchun ko'p xizmat qilganlar ilk qur'on tarjimasi tafsirida e, yorqin e, namoyondalardan lekin bu bolani biz tushunmadik bu bola biz tanimaymiz buni rostdan ilmiy doiralarda hech ko'rmaganmiz buni ilmiy saviyasi naqadarligini bilmaymiz gap so'zlardan ilmiy saviyasi o'rtachadan sal pastroq u chiqib olib bizni rasmimizni qo'yyapti youtubeda bilasiz banner qilib qo'yyapti va o'sha bannerni tagida videoda bizga shama qilib biz haqimizda gapiryapti bizga savol berganda biz aytdik birinchi savol so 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 javob shunaqa bo'ldi bu odamni tanimaymiz bu haqida so'rayapsizlar dadalarni yaxshi taniymiz buni tanimaymiz biz desak san taniysanmi meni nimaga meni tanimaysan deysan deb yana bir yarim soat menga raddiya qilibdi yaqinda yana shunaqa raddiy qilibdi keyin man tekshirib ko'rdim to'xta nimaga bu bola manga unaqa qilyapti yuqorida aytgan anavi e, to'ng'uz tabiatlarni tarafini olyapti manga nisbatan qarshi hayron bo'ldim keyin algoritm bor youtubeni bilasiz ochib ko'rsam videolari yetti yuz ellik oltita to'qqiz yuz o'ttiz beshta prosmotr man uni tilida gapiryapmanda abror muxtor aliyni rasmini qo'ysa uni yozsa o'ttiz to'rt mingta qirq yetti mingta просмотр ha shuning uchun qilayotgan ekanda de dedim undan keyin oxirgi savolga javob bermadi chunki u ya'ni unaqa odam emas bu faqatgina o'sha haligi e, bizga nisbatan e, bo'lgan e, gaplardan пrosmotр yig'ish uchun qilyapti orasida san просмоt uchun qilasan deydiv ikki milliondan oshiq meni ikki <laughs> milliondan oshiq проsmotr turibdi o'zi manda podpisчикni o'zi manga nima kerak bor prosmotr va u bola bilan ilmiy bahs qiladigan mavzu yo'q mavzu yo'q fransuz kelsa hozir fransuzcha gapirsa man o'zbekcha gapirsam bahs bo'lmaydi husayinjon zohidov agar ayol eridan chekishni tashlasangiz tashlamasangiz nikohimiz yo'q deb hisoblang desa va erkak kishi nomiga ha desada qilayotgan shakishini davom ettiraversa nima bo'ladi shu ishni qilsa nikoh buziladimi yo'qmi iltimos javob bersalar debdilar ho'p e, masala sifatida javobini beramizu lekin voqealikka bu bizni javobimiz tushmaydi buni oldindan aytib qo'yay chunki taloq masalasi oilani ajrashtirib yuborishi mumkin bo'lgan masala bo'lganligi uchun bu mavzular o'sha ayol o'sha er ikkalasi guvohligida bir ahli ilmni oldida yechilishi kerak ya'ni Iı, masalani eşitib, biri, lekin, narsa, şu, bir tomondan eshitib javob berib bo'lmaydi lekin muallaq taloq degan narsa masalasi shu bir odam xotin eriga falon narsani qilmang agar qilsangiz nikohimiz yo'q desa u o'sha xotinni gapiga bo'pti deb taloqni niyat qilib niyat qilgan bo'lsa va o'sha ishni qilsa bir taloq tushadi masalasi shu lekin buni savol bergan kishimiz yana takrorlayman mana shunaqa ekan deb oilasida de eriga ko'rsatib oramizda taloq yo'q deyishga huquq bermaydi bu masala sifatida aytyapman ularni hodisasini tirik majlisda ulamolar oldida yechiladi rahmat keyingi savolni o'zingiz ovoz chiqarib o'qiy qoling man sal noxolis bo'lib qolmay hop abdulloh degan profil ekan assalomu alaykum savol domlaga blogerlar va jurnalistlardan xalqaro jurnalist va bloger jasur hamroyevmi yoki sayyod tochka kommi chotki tvmi qay birlari kuchli fikringiz bu jiddiy oldindan rahmat debdilar hop sayyod nuqta kom ilk blogerlardan hisoblanadi meni bilishim bo'yicha ilk bo'lganligi uchun u boshlang'ich qadam sifatida ko'riladi uni shu e, tomondan boshqalardan e, ya'ni ortiq yutuq tomoni bor jasur hamroyev jasur hamroyevni to'g'risi jiddiy suratni kuzatmaganman o'zi bilan yaxshi tanishman lekin juda e, jiddiy suratni kuzatmayman e, va jurnalistik qobiliyati bor ko'rinadi savollar tuzishda odamlarni jalb qilishlikda ularga nisbatan jurnalistik faoliyatni yuritishlikda e, yaxshi jurnalist deb bilaman chotki tvga kelsak u chotki tv bugun man bilan suhbat qilayotganiniz uchunmi bu javob yo haqiqatdanmi shumi javob yo evet, chotkи tv e, hozirgi kunda boshqa blogerlar bo'sh qoldirgan joyni egallagan e, komanda deb bilaman ya'ni hamma blogerlik qilishga harakat qiladiyu lekin yo'nalishni topolmay qoladi ba'zi odam kameraga yaxshi oladi mavzusi o'rtacharoq ba'zi odamni mavzusi yaxshi kamerasi o'rtacharoq ba'zi odam jonli qiladi dolzarbligi yo'qolib qoladi ba'zi odam yozib qiladi dolzarbligidan foydalanadi shularni hammasi tvda mujassam rahmat miraziz muhammedov abrorjon rahbarlaringizni rahbarlari buxoriyni qisqa qilib aytganda ekstremistga chiqarishdi işte. shunga nima qilasiz ish İş, ishlash davom etasizmi yoki ishdan bo'shaysizmi bu kishi ashobi ka ekan uxlab uh, uh, qolganlar ishdan ketganimizga ancha bo'lgan hop shu buxoriy haqlarida buxoriyni rahbarlarizni rahbari e, ekstremist degan deyapti de. bu tuhmat meni rahbarim muhammad alayhissalotu vassalom va u kishini silsilasi bilan to bugunga qadar islom dinini olib kelganlar meni rahbarim rohibor degani oldiga o'ziga usva qo'ygan odam degani endi bu siyosiy ma'noda aytayotgan bo'lsa bu odamlarni o'zi ko'p tarixdan bexabar odamlar imom buxoriyni o'sha saroyga kelib dars berishligini talab qilgan odamni keyinchalik o'sha o'sha zamonni rahbarlari eshakka tez mindirib sazoyi qilgan imom buxoriyni ilmini buxoro xalqi o'rta osiyo xalqi juda hurmat qilgan buxoni buxoriy qilib yetishtirgan shu xalq halk. bu yerda xalqni kamsitish bor mana shu xalq buxoriyni shunaqa qilgan degan yo'q hamma joyda bo'lgan imom buxoriyga qilingan tuhmat mana hozirgi qilingan tuhmatlar kabi bo'lgan imom buxoriyni atrofidagi odamlar bu gapni tarqatgan naysoburda bo'lgan tarixi bor meni e, abro muxtor ali kanalimda buxoriyni tarixi to'g'risida suhbat bor o'sha joyni ochib eshitib ko'rishsa imom buxoriyga nima uchun tuhmatlar qilingan nima uchun u kishiga jarh ya'ni e, jarohat yetkazilgan desa uni ilmiy asosi bor bu bilan siyosiy maqsad yasashlikka ki hech kimni haqqi yo'q buxoriyni meni rahbarlarimni rahbarlari ekstremist demagan botir aripov yana bir savol doktor abror muxtar ali doktor nimaga doktor tushuntirib bersangiz dedilar hop doktor faxriy doktorlik unvonini xalqaro islom akademiyasi o'zbekistondagi islom akademiyasida bizga taqdim qilishdi faxriy doktorlikni marhum usmonxon alimovga va shayx alijon qoriyga va menga taqdim qilishdi shaxsan e, buni e, hozirgi kunda din ishlari bo'yicha prezident maslahatchisi muzaffar aka komilov taqdim qilgan topshirgan e, faxriy doktorlik bu bir doktorlik ishini yoqlaganga berilmaydi balki ba'zi xizmatlar yuzasidan davlat miqyosidagi e, e'tirof yoki bir akademiyaning e'tirofi sifatida beriladi buni biz talab qilganimiz yo'q bu e'tirofni jamiyatimizda e, qilib berishdi buni e, bizga nisbatan qandaydir fazilat e, sifatida ko'rmayman o'zim qilgan xizmatimizni shunaqa de deb nomlashdi o'shaning uchun faxriy doktor sifatida e, e'tirofni aytamiz xolos farhod akramov assalomu alaykum ustozga savol sizning otangiz xorozboz bo'lganmilar yoki bu oddiy mish mishmi javobuchun oldindan rahmat ho'p shu gapni ham tarqatishyapti o'sha yuqoridagi to'ng'iz tabiat jamoalar meni dadam qirq beshinchi yilda tug'ilganlar urush tugagan yillari avgust oylarida va ssssr tizimida katta bo'lganlar sssr tizimida din yo'q diyonat yo'q o'sha davrlarni insonlari bo'lishgan o'zbek xalqi qatag'ondan hali jarohati tuzalmagan davrlar qirq besh masalan o'n yoshda ellik beshinchi yil deng stalin o'lgan xrushov paytlari o'sha davrlarda eshonlar mullalar domlalar qorilar qatag'on qilingan payt quvilgan payt shunda meni dadam dadamni dadasi va u kishini dadalari bizni uyimizni xonaqoh qilishgan qishloqda juda obro'li insonlar bo'lgan judayam obro'li insonlar bo'lgan aytgan gapini o'tqizgan odamlar bo'lgan o'shan uchun quvg'inda qochiqda bo'lgan eshonlarni mullalarni domlalarni xonaqoqda asrashgan qirq beshinchi yil urushdan keyin tarixni o'qisa ko'radi odamlar ocharchilik bo'lgan ocharchilik bo'lib bu hali makkasiz anaqasi bo'lgan makka siyosati huruji paytida odamlar ko'chada o'lib qolgan o'lib qolavergan bizni qishlog'imizga tepa qishloqlardan bolalar kelib kelib ko'chalarda devorlarni tagida o'lib qolar qolarkan ishib qolar qolarekan shunda onam dadamni onalari otin oyi bo'lganlar qishlog'imizni otin oyisi ulug' otin deyishgan bir yigirmaga e yaqin yetimni olib kelib boqqanlar tarbiya qilganlar dadam mana shu sistemada katta bo'lgan odam keyinchalik adabiyotga she'riyatga juda qiziqqan e, inson bo'lgan endi o'sha davrlardagi holatlarda u odamlar dini diyonatni ichida yashamagan dini diyonat yo'q davrda yashashgan lekin bular aytayotgani singari o'ta qimorvoz haromxo'r odam bo'lmagan bular tuhmat qilyapti ha bu tuhmatlari uchun yuzma yuz kelib gaplashishlikka aqllari yo'q endi har bir tuhmatga javob berishga majburmanmi man deb o'ylab qolaman yo'q asli majbur emasman meni dadam mustaqillikdan keyin o'sha sssr paytida sssrga qarshi e odam bo'lgan sssr tizimini siz nechiga kirdingiz demak sssr tizimini ko'rgansiz sssr tizimida bir oy ishlamagan odam qamalardi uchastkavoy kelib turib ro'yxatga olardi sssrda ishlamagan odam sssrni dushmani edi qamalardi uchastkavoy kelib man uni eses bilaman dadam ishlamasdan kelib turib siz nimaga ishlamaysiz deganda man sssr tizimida ishlamayman degan uchastkavoyga to'qsoninchi yillar bo'layotgan hodisa yozib bera olasizmi yozib beraman degan bo'ldi degan olib ketgan qamalish kerak dadam o'sha paytda bir yil o'tmasdan sssr yo'q bo'lib ketdi keyin uchastkavoy kelgan al aka derdi dadamni otini alman deb al manaka deyishadi o'zi asli muxtor ali bir polvon odamni nomiga shunaqa deb nomlashgan hey siz sssrni tarqalishini bilganmidingiz degan yo'q bilmaganman yozib qo'rqmasdan yozb ham man ishlamayman degan odam mustaqillikdan keyin hamma yoqqa anaqalar ochilib ketdi alhamdulillah e, dadam hajlarga borib keldi besh vaqt namozini o'qiydigan e, risoladagidek odam sssr paytidagi hayotida e, shu gapni gapirayotgan odamlar bilan dadamni solishtiramiz olib kelsin dadasini kimni dadasi zo'r urushtiramiz ya'ni ma ma'naviy ma'noda men dadamni ko'rgan odam gaplashgan odam ketgisi kelmay qoladi dadam butun boshli ensiklopediya butun boshli kitoblarni yod biladi qalbim nolasi deb nomlangan niktankap iltimos o'qing savolim ikki yil avval farrux soyev haqida ustoz tanqidiy gaplar gapirgan edingiz o'sha tanqidingizdan keyin farrux soyev internetda boshqa ko'rinmadi hozirgi kunda farrux soyiyev bilan munosabatingiz qanday farrux soyibvni ikki yil oldin maqtab ham aytganman gapirganman baland masjid degan masjidga kirsam bir bola kapishonkada namoz o'qiyapti man namozga kech qolsam iqtido qilishlikka xavotir qilaman qiroatga juda ham ta'sirchanman xato xato qiroat qilsa namozim o'qiy olmayman juda chiroyli qiroat qilyapti gavdali kishi keyin orqasidan iqtido qildim namozni o'qigan shom namozi o'qigandan keyin qarasam farruh ekan ko'rishdik xursand bo'ldi ya'ni u paytlarda endi shu e, şu namozlarda shunaqa bo'lib turgan paytlar edi keyin buni chiqib ba'zi suhbatlarda gapirdim ibrat bo'lsin namuna bo'lsin deb e, lekin maqsadimiz shaxsiyat bo'lmaganligi uchun har doim millatni xalqimizni yoshlarini ogohlantirish e, zarurati yuzasidan aytaman farrux soyipov keyinchalik tushuncha fikriy masalalarda e, salafiylik tushunchasini targ'ibotchilarga qo'shilib qoldi bu fikr o'laroq jamiyatda jinoyat sifatida malakalanishligi tarafdori emasman bu gapni gapirarkanman bu gapim bir insonni jinoyatchi qilishlikka sabab emas chunki fikr erkinligi dunyoda hamma joyda kafolatlangan o'zbekistonda ham xohlasa salafiylik xohlasa ateistlikda yuribdi odamlar bu fikr <hoklas> u lekin e'tiqod meni an'anaviy dinim ming to'rt yuz yildan beri kelayotgan dinimga ko'ra farrux soipov targ'ibotidagi da'vatlaridagi salafiylik oqimi noto'g'ri farrux soipov emas undan kattasi bo'lmaydimi noto'g'ri bu fikrda qolasiz va buni ogohlantiraman lekin farrux soipovni axloqqa tegishli odobga tegishli suhbatlari mav mav mavzulari taqsinga loyiq uni qabul qilib olinaveradi lekin birga yurgan odamlari o'sha mashhur salafiylikni tarqatib yurgan moturiiyk adashdi xato qildi degan e, odamlar bilan birga yurganligi ularni ta'siri borligi xabarim bor turkiyaga bir o'rtog'im bordi kelgandan keyin aytib beryapti manga turkiyada dedi birga de o'tirdik baliqmi nimadir de yedik dedi meni o'rtog'imnigini biladi u unga qarab aytganki nimaga abror aka degan o'zbekistondagi degan siyosiy e, kattalarga olmaydi degan shunaqa deyapti sizni dedi mana degan o'zini domlasini aytgan bular gapiradiku degan <laughs> Ma keyin man aytdimki menemas u bolani o'zi aytibdi ho'p debdi de, abror aka mana gapirgan kerak joyda shunaqa gaplarim borda meni o'zbekistonni qaysi kursisida o'tirgan bo'lishidan qat'iy nazar xalqqa zarar beradigan ishni qilayotgan zulm qilayotganlarga ollohni jazosi bo'lsin qarshi kursida o'tirishidan qat'iy nazar xalqni pulini o'marayotgan kim bo'lishidan qat'iy nazar allohni jazosi bo'lsin man hamma joyda aytganman buni pora olayotgan har bitta odam jahannamda buni aytyapman buni o'zbekistonda turib endi turkiyada turib olib o'zbekistonni gapirish oson endi ko'rsatibdi uni endi debdi siz domlangizga ayting turkiyadagi siyosatni gapirsin debdi gapirsin turkiyada o'tiribdi turkiyada siyosat nima bo'lyapti turk Türkiye... <laughs> bittasi chiqdi ana bu nozim safariy degani bor turkiyada video olib yuribdi mana turkiyada bemalol gapiramiz anaqada o'zbekistonni gapiraolmaymiz man nah, aytdim bor bitta polisni oldiga borasanda fathulloh gulan xo'ja afandiniilaim deb bir og'iz gapirgin o'n besh yil olasan bir og'iz fathilloh gulan xo'ja afandim desin ketdi gapirsin turkiyada ko'raylik agar diktatura mezoni bo'ladigan bo'lsa bizda de demokratiya diktatura emas bizda nimalarni gapirib yuboryapti odamlar to'g'rimi ha shundoq ekan o'ylab gapirish kerak farrux soipovni shaxs sifatida hurmat qilaman yaxshi inson lekin tushunchalar fikrlar dunyoqarashlar butun musulmon xalqini ichida uch foizni tashkil qilib qilmaydigan toifani fikrlari ular bilan birga yuribdi hozir alloh taolo o'zi iz'om bersin farosat bersin hali umr oldinda kimni qanaqa oqibatini bilmaymiz lekin yaxshilik niyat qilib duo qilamiz bu multfilm juda yam xavfli ekan deb yozilgan nikdan kelibdi savol salom chotki tov ijodkorlari bu insonga savolim shuki abror aka nega sochingizni soqolingizni qoraga bo'yab yurasiz siz ham ollohni bergan ne'matiga norizomisiz axir sun'iylashib ketgan ayollar haqida gapirasizku siz ham sun'iylashib ketmayapsizmi me, debdilar hop oh, mantiqiy savol qarang mantiqiy qarash bilan bir narsa yechimiga yetishlik a, har doim ham to'g'ri bo'lavermaydi sochni soqolni bo'yash sun'iylik emas va qop qoraga bo'yamayman man qora xinaga boshqa ya'ni boshqa rangdagi xinani aralashtirib bo'yashlik qop qoraga bo'yash deyilmaydi ko'rinishi qora ko'rinishini zarari yo'q tim qoraga bo'yashdan shariat qaytargan ma'lum bir miqdor boshqa rangni qo'shib bo'yasa bo'ladi va payg'ambar alayhissalotu vassalom makka fathi kuni bir hadis aytganlar makka fathi kuni abu bakr siddiq roziyallohu anhuni otalari bo'lgan abu quhofa degan odam bo'lgan bu odam saksondan o'tgan to'qsonga kirib qolgan qariya bo'lgan keksa chol çal. shu cholni abu bakr siddiq roziyallohu anhu payg'ambarimizni oldilariga olib kelganlar olib kelib meni dadam deganlar iymonga kelmoqchi deganda de payg'ambar alayhissalom e shu keksa odamni ovora qilibsizlar aytsalar borardim deganlar va o'shanda aytganlarki bu odamni soch soqolini bo'yab qo'yinglar deganlar bo'yash joiz bo'yash joiz va buni hech bitta e, e, odam aralashga haqqi yo'q boshqa odam tim qoraga erkak kishi bo'yashligidan qaytarganlar tim qora ko'rinishga emas tim qoraga bo'yashga unga boshqa aralashtirsa bo'ladi shuning uchun bu masalalarni mantiqiy qarab bir narsa deyishga ya'ni madaniy masda sabiya to'g'ri saviya emas cho'loq abror bo'lishga tayyormisiz nega sherali komilovga javob bermadingiz fozil fozilxo'jani qamatganligingizni isbotlab berdiku iltimos savolimni abror akaga yetkazib qo'ying oti nima ekan shuni dadil men man He, dumbulman degani yaxshi ekan bu dumbul bular asl nomi yo'q mana odatdagidek nimani isbotlab berdi bu nomini aytayotgan asli to'ng'iz tabiat bo'lgan odam kelsin chotki tv siz shu odam sizga chiqsin dumbul tvmi kim bu degan bundeandumbulman emas dadilman man ham chiqsin sizga o'sha şey bu aytayotgan e, e, to'ng'iz tabiatni olib kelsin olib kelsin o'tiramiz dalilini keltiradi agar man fozilxo'jani qamalishligida yarim qadar imzoyim bo'lsa mana manaqul cho'loq abror bo'lishga roziman şey, e, endi o'sha dumbulman degani buni qilolmaydi oldindan aytib qo'yay sizni oldingizga kelolmaydi va shuni qilolmasdan kelaolmagani uchun bu gapiga e, qiyomatda uchrashamiz inshaalloh chunki bu gap qilichi e, e, bilan urushmagan jangga tili bilan aralashyaptida bu bu o'zi zotan qahramon emas bular bular qoundaga qo'yasizi qo'lingizni tiladi o'shanga cho'loq bo'lishga tayyormiz şey de man b aytganmanda fozilxo'jani qamadi qamadi deganda de, qo'limni ko'rsatganman man abror cho'loq bo'lib yashashga roziman deganman mana qo'l fozirxo'jani qamatganimga keltirdilar dali qo'limni kesaman deganman endi u aybnomada nima bor aybnomada men suhbat qilib turibman masjidda odamlarning savollariga javob berib turibman kelib baqir chaqir janjal ko'taryapti shu janjaldan keyin suhbat tugadi uni masjiddan kimdir ustidan yozdi yo ya imom yo noyib o'sha şey, masjid qavmidan kimdir yozdi dedi. yozgandan keyin uni obora borib o'n sutka qamashdi telefondan nimadir chiqdi qilishdi qamaldi man qamalish tarafdori emasman hozir ham aytaman u bilan o'zimni hisob kitobimni o'zim qilardim qamalgandan keyin aybnomada nima deyiladi abror muxtor ali suhbat qilayotgandek borib gapirdi deyiladimi hodisani tushuntiriladimi hodisa tushuntirgandagi meni nomimni ko'rsatib mana yozgan deyapti bular zotan birorta gapiga dalil keltirgani yo'q shu yerdan man aytib qo'yay o'sha o'zi asli jakuy nomi ana uni tabiiy haligi to'qima obraz to'qima obraz jakuy tezakdan paydo bo'lgan narsa bu o'sha tezakdan paydo bo'lgan jakuy nomini o'ziga lozim qilib kiyib olgan ishtonsiz birorta gapiga javob bera olgani yo'q tuhmat tarqatib tuhmat tarqatib tuhmat tarqatib kelyapti uni qo'llab quvvatlayotganlar lgabet ateist shunaqangi odamlar bularga yana qaytib aytaman to'dalanib kellaring sanlarni qilayotgan ishlaringdan zarra qadar qo'rqqan sanlarga o'xshagan bo'lsin u qilayotgan ishlaringni javobsiz qoladi deb o'ylayotgan bo'lsang demak musulmon emassanlar musulmon odam mas'uliyatli bo'ladii raqibun ai bir kalima lafz talaffuz qilmaysiz uni yozib turadigan raqib bor atit bor yozib turadi uni bunga javob bor javob beradi hali qochib yuribdi u o'zbekiston qonunchiligi bor aytgan gaplarini aytgan gaplari to'g'ri bo'lsa yaqinda uch milliard ikki yuz ming pulni o'zlashtirgan abror deb gap chiqardi o'zbekiston qonunchiligi bor qonunchilik bo'yicha bersa abrorni qamash kerak yoki pulini undirish kerak yo'q unaqa narsa yo'q bitta jurnalist manga yozdi ikki kun bo'ldi shekilli yozibdi yozyapti yazı endi u jurnalistni ham nomini aytib qo'yaveray mashhur bo'lmoqchi bular man sizlarni bir mashhur qilib qo'yay shuhrat barlos degan bir jurnalist eee, diyordu, yoo, jurnalist emas nima desa bo'ladi buni mustaqil jurnalistman deadi yo'q mustaqul jurnalist kimnidir qo'lidagi latta evet, aytaveraman chunki isboti bor manga yozyapti siz bilan ko'rishib gaplashsam bo'ladimi chunki tez kunda qamalib ketasiz baribir qamalmashingizdan oldin siz bilan fikrlaringizni olib ommaga taqdim qilmoqchiman to'g'ri tushunasiz men jurnalistman deb yozib qo'yibdi tagiga keyin man aytdimki siz dedim e, g'aybni b bilarkansiz folbin bo'lib ketibsiz mayli kelingchi ko'rishamiz telefon nomer qo'ydim soat ikkida kutaman ikki bo'ldi yo'q telefon qildim yo'q keyin tagiga yozib yubordi uzr siz bilan ko'risha olmas ekanman chunki siz bilan bo'ladigan intervyuni ommaga olib chiqishligimga redaktorim ruxsat bermadi deb yozib qo'yibdi keyin man tagiga yozdim aytdimku dedim siz mustaqil jurnalist emassiz sizni redaktoringiz bor siz kimnidir qo'lidagi kinopkasiz ya'ni badiiy tilda aytganda kimnidir qo'lidagi asbobsiz ya'ni buni jargon tushunmasin asbob borku ki, oddiy ketmonga o'xshagan shunaqa asbobsiz siz undan tashqari siz jurnalistman demang bundan keyin siz kimsiz birovni qo'lidagi hojat qog'ozsiz keyin tuga dedib yozib qo'ydim keyin uni e'lon ham qilib qo'ydim bular shunaqa odamlar shu e, tuhmatni tarqatishyapti şey o'zi millatchi odam millatchi odam bularni guruhlari millatchi e, fashist oshanaqangi e, k nuqta t mana shunaqangi odamlar ateist guruhlar bularni manga qarshi ekanligidan bag'oyat mamnunman bular meni do'stim bo'lsa allohga tavba qilib kechasiyu kunduzi sajdada yotaman agar bular menga do'st bo'lib ketsa mana shu pozitsiyasi bilan bular menga do'st bo'lishligi meni iymonimni quvvatlantiradi hop dovud dovud deb yozgan yigit yaxshi o'qishni bilmaydigan degan joyigacha katta harfni yozib ismni kichkina harfda yozibdi man o'qishni bilmasam siz yozishni bilmas ekansiz xullas o'qishni yaxshi bilmaydigan abduvosid shu savolni bering ber eshak domlangga inson hayotiga nima sababdan keladi debdilar hop sufiyoni sariy rahimullohdan rivoyat bor bir insonni bir kishi eshak desa qiyomat kunida alloh taolo uni tiriltirib man buni inson qilib yaratayotganimda san uni eshak deb yaratilganligiga guvohmiding deb so'raydi u banda javob berolmaydi va mana shu so'rog'i unga azob bo'ladi degan rivoyat bor bular o'sha yuqorida aytdik inson o'zini mezoni bilan o'lchaydi bizni eshak deyishi bilan aslida o'zini eshak deyayotgan bizni onamizni haqorat qilar ekan o'zini onasini o'shanaqa qilayotgan odamlar bular inson nima uchun dunyoga keladi inson allohni roziligini topish uchun dunyoga keladi birovni taftish qilish birovni kuzatish birovni laqablash uchun dunyoga kelmaydi bularga e, o'zi gapni keragi yo'q aslida bular, bular alamzada odamlar bir tajriba qilib ko'rdimda man e, tanishlarimiz ko'p yaqin do'stlarimiz ko'p bir odam manga sakrab haqorat qilaveradi so'kaveradi keyin o'shani mahallasida bir ikkita tanishlarimiz yozdi manga sizni taniymiz anaqa palonchini kimligini bilingchi dedim desam borib o'rganishdi işte. borsa mahallasida o'ta isqirt odamlar oila parokanda dadasi o'lib ketgan dadasini o'lganligida mahalla buni aybdor deb biladi ya'ni bu urib o'ldirgan deyishadi onasi dod derkan şu o'sha odamni shunaqa to'polon janjallik oila internetga kirib olgan meni haqorat ki qilib yotibdi keyin bildimki demak bunaqalar ko'p bo'ldida mana shu odamni ham menimcha oqpadar kamida yoki e, onasini nomusiga tajovuz qilgan odamlar bular bo'lmasa Bu bir musulmonga qanaqa qilib obro'siga tajovuz qiladi to'satdan kelib u boshida imom hokimni hadisini aytdim man osha hadisga tegishli odamlar savolim mullarga hamma narsa mumkinmi va boshqa savol nega doktor ishjanovni ko'rolmaydilar melik meleykum yozgan meleykum rahmat shu kishiga alohida yaxshi esga soldingiz domlalarga hamma narsa mumkin emas domlalarni shoxi yoki dumi yoki qanoti yo'q domlalar oddiy odam ular ham din odami degan tushuncha yo'q islomda musulmonlarni o'zini hamma bir xil domlalarni mas'uliyati bor mau temasini yuqorida javobini aytdik endi ishchanov masalasi ishchanovni nimaga ko'rolmayman savolingiz noto'g'ri do'stim ishchanov e, man o'zi al hadayi degan sedanani ichaman sedana yog'i uni omegasi bor boshqasi bor bularni ichaman foydaliligini bilaman va tabiiy narsa ekanligini bilaman va u dori tabletkasi emasligini ham bilaman buni nima deydi tabiiy organik narsalar antibiotik emas biotik narsalar shuning uchun foydalanaman batlar buni hech bitta aqli hushi saviyasi bor odam dori demaydi ishjanov shuni ko'rsatib o'zini videosida meni rasmimni qo'yib qo'yib mana domlalar buni mana shunaqangi dorilarni reklama qilyapti domlaligidan foydalanib qilib gapirib yotibdi bir o'n ming e, ya'ni bir qancha e, milliondan oshiqroq anaqasi bor ekan pодписчиi ko'pchilikka e, shunaqa e, teskari tashviqot tarqatyapti keyin man o'sha e, suhbatlarda aytdim ishchanib janoblari dedim mana al hadaya mana kapsula ichib ko'rsatdim mana shu kapsulada ximiyaviy biror dona modda bo'lsa keling birgalikda zavodiga boramiz ishlab chiqarishiga kiramiz xo'jayinlarini chaqiramiz birga boramiz ximiyaviy qanaqadir modda bo'lsa siz bilan birga chiqib bularga qarshi man bilan yuraman dedim gapirib qo'yganda biz ichayotgan narsani gapiryapti u ximiyaviy narsa ichdingiz anaqa qildingiz manaqa qildingiz deb javob berishim kerakmi odamlarga tavsiya qilgan narsam bu habib tavsiya qilgan narsa habib sportsmen bola sportchi sportchi odam ancha muncha tabibdan ko'ra tabib bo'ladi chunki o'zini jasadiga nima kerak nima zararligini juda yaxshi biladi bu odamlarga o'zi foydalanayotgan foydalanmaydigan narsani tavsiya qilish xiyonat bizni xiyonatda ayblayapti aytdim qaytarib aytdim ishchanov janoblari mana hozir sizni bahonangizga alohida tashakkur aytaman buni yetkazib kesib tarqatasizlar ishchanov janoblari gapni aylantirmang kim bo'lishingizdan qat'iy nazar nechta sizni e, ya'ni podpischигngiz bo'lishidan qat'iy nazar erkak bo'ling gapni aylantirib qochib ketishlikka e, harakat qilmang biz ichgan al hadaya kapsulalarida yarim foiz ximiyaviy modda bo'lsa siz bilan birga bu batlarga qarshi man turaman qo'llab quvvatlayman sizni bu birinchi tomoni endi o'sha moddalarda ximiyaviy modda bo'lmasa tabiiy e, narsadan tashkil topgan e, organik narsalar bo'lsa man futbolka ishlab chiqaraman xalqim uzr man adashibman degan yozuv yozamiz katta qilib o'shani kiyib yani e, bir yil yurasiz nimaga qochyapsiz nimaga qochyapsiz sizni ximiyяviy tabletkalarni reklama qilayotganingizni ko'rib turibmiz va ximiyaviy tabletkalar tabiiy shunga o'xshagan ya'ni sifatli narsalarni sababidan uni biznesi yurmayotganligi uchun qilyapti e'tibor bersangiz intim masalalarni ko'pchilikni ichida aylantirib yotibdi bu odam man unga aralashayotganim yo'qu yo'qki uni sohasini qilaversin ishchanovni nimasini ko'ra olmayman ko'zim yaxshi ko'radi ishchanov ko'rib turibman unga hasad qiladigan narsam yo'q yana qaytarib aytaman ishchanov janoblari qochmang mavzuni aylantirmang erkak kishini gapi gap yoki futbolka yo'q ximiyaviy narsa yo'q ekan desangiz oddiy futbolka emas xalqimdan uzr so'rayman adashibman deb yozamiz o'shani bir yil kiyasiz kechqurun uxlayotganda ham kiyib yotasiz kir bo'lib ketsa yangisini beramiz sizni shunaqangi qilib sazoyi qilamiz kerak bo'lsa aqlingiz yetadimi ilmingiz yetadimi tibbiy soha bo'yicha mana mutaxassislarni chaqiraman man tibbiy sohaga da'vo qilmayman lekin gapimga javob berib kelganman shuning uchun ishchan janoblari ishchan bo'ling familiyangizga yarasha u birovni tanqid qilib nimadir ilintirishga harakat qilmang tushunarlimi chiroyli muomala qilganingiz uchun chiroyli muomala qildim meni tanqid qilsa qo'pol gapiradi degan ukamizmi akamizni gapiga amal qildim muloyim gapirdim sizga futbolka kiydiraman sizga yo'q desangiz unda bo'ldi siz biz haqimizda umuman gapirmang sizni bundan keyin futbolka deb chaqirishimizni ta'minlamang ho'p tugadi shekilli javob uchun katta rahmat demak yana bitta variant bor sizda ishonib mbodo kelib mana shu fikrlariga o'zingizni fikringizni ham bildirishingiz mumkin va albatta futbolka variantda ham qolishingiz mumkin ho'p hamma bitta she'r o'qib bermaymi hoxirida o'qib berasiz hozir to'xtang abror aka avvalambor vaqtingizga rozi bo'ling katta rahmat bizni tomosha qilayotganlar bizni kuzatayotganlar biz mana shu inson bilan suhbat qilamiz deganimizda savol yo'llaganlar erinmasdan hurmat ko'rsatganlarga kattakon rahmat va albatta suhbatimiz yakunida biz ham sovg'alarimiz bor aynan chotki tv kanali nomidan sovg'amizni topshiramiz esdalik sovg'asi abror aka bir xillar idish ichida narsa bo'lmaydi deyishadi o'shanga o'zigiz ochib ko'rishingiz ham mumkin aynan brendini cover jamoasi bizga mana shunday imkoniyat qilib berishyapti esdalik uchun har bitta mehmonimizga tarqatyapmiz va plan baby uzdan abrol aka sovg'amiz bor bu ham esdalik sovg'asi emas bu aynan sog'lig'ingiz uchun hozir aytib o'tganingizdek tabiiy dori vositasi farzand kutayotganlar uchun ham va faqat ular uchun emas organizmni yana ham to'liqlashtirish uchun kam ko'slar bilan Vasta dark, vasta. Uzdan, <laughs> bu ham haligi tabiiy vosita dori vositasi plamben sizga rahmat agar mobodo niyat qilgan bo'lsangiz modern sergeli kompaniyasidan sizga uy imkoniyati bor bu sertifikatni sizga beramiz aynan bu sertifikatdan siz foydalanib o'n besh yigirma foizgacha bo'lgan e, skidkalardan foydalanishingiz mumkin modern sergelidan <laughs> sifatli uylardan estalik bu ichida sovg'alar bor qolgan sovg'alar bor bemalol foydalanishingi mumkin va albatta ko'ryapmiz qurilishlar yomon emas biznes yomon ketmayapti mobodo kerak bo'lsa dekar jamoasidan qurilish mollaridan foydalanishingiz mumkin sifatli mahsulot juda judayam ko'p ishlatishgan va foydalanishgan va bu kafolatlangan qurilish mollari bo'ldi rahmat sovg'alar uchun ho'p abrol aka <laughs> man har doim boshida aytardim siz bilan birinchi marta suhbat qilayotganimiz uchun bu e, beradigan savolimni ya'ni e, maqsadimizni nizomimizni so'nggisida eslatib o'taman kamera hali yo'gug'ligidan foydalanib mana shu soniyaga qadar bergan javoblaringiz mavzular ko'tarildi gaplashganlarimiz kesib tashlamaymiz mobodo hozir bo'ladigan e, ya'ni efirga berilgandan keyin bo'ladigan qanaqadir gaplar bo'ladi bunga baribir kontent yoziladi undan keyin oramiz bizla sudlashib yurmaylik deb aytib qo'yapma kesmaymiz rozisiz bitta hmm. <laughs> <laughs> bizni ham futbolka olib olmaylik tag'in o'shanga aytyapman bugun sizni taklif qilgunimizga qadar suratingizni qo'yganimizda qaysidir mavzu hayolingizdan o'tgan edi yoki savol man bermagan man qo'l urmagan mavzu yoki savol bo'ldimi bugun e, siyosiy ma'noda savol bo'lmadi ko'proq oilaviy ijtimoiy masalalarga bo'lib ketdi siyosiy ma'noda o'zbekistonni kelajagi hozirgi bo'layotgan harakatlar tashqaridagi globalistlar satanistlar o'rtasidagi mavzular to'g'risida ko'p gapirardim bu haqida savol balki o'tib ketgandir shuni kutgandim to'g'rirog' bo'lmadi u man bergan savollar ichida sizga alohida ma'qul bo'lgan manga ma'qul bo'lgani o'sha mullani aytganini qil qilganini qilma degan gap ma'qul bo'ldi savol o'laroq emas buni bir xalqimizga yetishtirish uchun asl ma'noni odamlarga yetkazish uchun fursat bo'ldi va savol bergan singlimizga tashakkur shu savol uchun shu yoqda menga ho'p demak bizni suhbatdoshimiz abror ismi ismim abduvosi kanal omi chot keyingi safar mehmon tanlab chiroyli suhbat qilishni umid qilib qolamiz va albatta yuqorida aytganimizdek munosabatingizni qoldiring layklar kommentariyalar qoldirishilar mumkin suhbatimiz yakunida xayrlashuv so'z sifatida abror muxtaralidan bir necha misra she'r eshitamiz va shu bilan yakunlaymiz sog' salomat bo'linglar abdurahim qarakoshni she'ri tarjima qilganmiz tarjimada biroz o'zlashtirma bor bizni millatimizga xalqimizga e, munosib qadriyatlarga munosib shaklda she'riyat siz ola qoling menga mavlononi yunusni berib majnuni layloni siz ola qoling chanqog'im qirq yillik bo'z suvni berib irmoqu daryoni siz ola qoling men tolib emasman shuhrat shonga maqomu martaba yuk bo'lar jonga bir sevgi bir vafo yetadi manga hasadni jafoni siz ola qoling zamonim yo'q maydalashib yurishga ortda qolganlarni kutib turishga qalbim ochiq vafodorlar kirishga soxtakor riyoni siz ola qoling bu dunyo sindirar manman va zo'rni iymonda his qildim lazzat huzurni kibrni tanani jirkanch g'ururni badnafs mubtaloni siz ola qoling o'lim haq ne kerak talashma talash bir kun to'lar ko'zga tuproq ila tosh meni iymolimda qo'ying boshma bosh ulgurja dunyoni siz ola qoling ulgurja dunyoni siz ola qoling